Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli Factor kanalida muxlislari. Siz bilan yana jonli efirda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Tijorat borki, tijoratga kirgan insonlar, havas qilib men o'z biznesimni boshlayman degan insonlarning oldida har xil o'ziga yarasha balandpastliklar, muammolar duch keladi. Lekin menimcha bugungi kunda eng ko'p duch kelinadigan muammolardan biri bu o'sha kadrlar masalasi. Kadr kamligida bitta muammo, uni topishda ikkinchi muammo. Ko'paygandan keyin ularni bir tizimda boshqarishda o'ziga yarasha yangi bir haligi challenge'lar bilan, yangi bir chaqiruvlar bilan tadbirkorlar duch kelishadi. Har bir mavzuni o'zini bir bitta bo'lsa ham ko'proq o'yini yuritgan ustasi, mutaxassisi, shuning ichidan o'zi balandpastdan o'tgan insonlar bo'ladi. Bugun shu mavzuga oid bir mehr bilan yondashamiz deb niyat qilgan edik. Yaqinda shu mavzu atrofida gaplashib qoldik va bugun efirimizga andijonlik do'stimiz Boburbek Musaboyevni taklif qilganmiz. Bobur aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Siz bilan gaplashganimiz husn aka, mana shu HR mavzusi tadbirkorlarimizda, o'zbek tadbirkorlarda, viloyatlarda bo'ladimi, Toshkentda bo'ladimi? Juda aktualligi, dolzarbligi. Biznes egasi yaxshi niyatda boshlaydi-yu, lekin keyin yo'q xodimidan o'ziga yarasha virus tilida zavisimi deydi, bir bog'lanib qolganlik, o'ziga yarasha shantaj holatlar yoki ketib qolsa muammo olib keladigan holatlarga duch kelamiz deydigan ma'noda gapirganingizda mavzuni zo'rini ko'tardingiz. Bir shunday faktorni olib chiqsak ekan yaxshi bo'ladi deb niyat qilgan edik. Bugun shu kun to'g'ri keldi. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Sizni menimcha faktori boshlanganidan beri siz bilan ko'kamiz, do'stmiz, har doim mana shu bir-birimiz bilan suhbat qilib, bir ko'rish, tanish, ko'rish bilish bo'lardi. Qisqacha bo'lmasam, hozir birinchi navbatda sizni bu loyihangiz yoki bundan oldingi boshqa loyihalaringiz haqida auditoriyamiz bilganlar bor, bilmaganlar bor. Biroz o'zingizni tanishtirsangizda, keyin mavzuga o'tsak. Avvalambor, assalomu alaykum, ustoz Husan aka. Bu yerga, bu dargohga yillardan beri ko'p ustozlarimiz kelishgan, ko'p havas qiladigan insonlarimiz kelishgan. Va shu dargohga bizni ham loyiq ko'rganinglar uchun xursandmiz, rahmat, doim hurmatdamiz. Hop, avvalambor shu taklif qilganinglar uchun ham rahmat. O'zimni tanishtiradigan bo'lsam, ismim Bobur Musaboyev. Brend paket korxonasini shu paytgacha yurgizganmiz va Xitoydan ba'zi import mahsulotlarni olib kelib, O'zbekiston bo'yicha tarqatamiz. Necha yildan beri bu loyiha? Biznesni juda yosh paytimda boshlaganman. Ota-onamizga shogird bo'lib yurib, keyin bilsak, u biznes emas, tirikchilik ekan. Savdogarlik bo'lgan, ya'ni xodim ishlatib bir asosan biznesga qaratishimiz taxminan 6-7 yil bo'ldi boshlaganimizga. Ya'ni ustozlardan ta'lim olib, aynan biznesdek tizimli, tartibli boshqarishni 7 yil oldin o'rganishni boshlaganmiz. Hozirda Inson degan loyihani oxirgi loyihalarimizdan bittasi. Sizlarni havas qilib, Infactorda havas qilib, vodiyga shuni tashkil qilganmiz. Juda zo'r bo'lgan mana shu boshlagan narsalar, chunki Toshkentga ko'p insonlar keladi, ayniqsa Infactor ko'p tadbirlarda. Men xursand bo'ladiganim Qo'qondan, Farg'onadan, Andijondan, Namangandan ko'plab do'stlarimiz, tadbirkor do'stlar kelishadi. Viloyatlarga bizni chaqirganda Namanganga bordik, Farg'onaga bordik, Andijonga bordik, yoshlar agentligini tadbirlarda, keyin undan tashqari pullik tadbirlar qilganda boramiz. Qani endi hamma kelsa, biz endi hamma tadbirkor borgandan ko'ra sizlar kelganinglar yaxshi deyishardi. Men aytardimki, kimdir tashkil qilsin, biz bajonidil tashkil qilgan, ya'ni shu formatda Infactorni vodiyda ochmaysizlarmi desam, ochish ham o'ziga yarasha mashaqqati borda har bitta narsani. O'shaning uchun shu narsani ochganinglarni eshitib biz juda xursand bo'ldik. Duo qilamiz, Alloh yaxshilikka sabab chiqsin. Rahmat. Bardavom qilsin o'sha yerdagi tadbirkorlarni salohiyatini oshirishiga uzoq yillar xizmat qiladigan loyiha bo'lsin. Xursandmiz. Rahmat, rahmat. O'sha Infactorni yangi binosi ochilganida onlayn tomosha qilgan edik, ochilishga kela olmagan edik. Shunda ichimda bir boshqacha havas bo'lgan edi. Juda bir chiroyli bo'libdi. Bir ochish niyatimiz, planimiz yo'q edi u paytda, lekin juda bir hozir eslaymanda, ya'ni yaqinda eslab qoldim. Boshqacha bir havas bilan qaragan edik. Alloh shu kunga yetkizgan ekan, shunga o'xshash bir chiroyli qilib tashkil qildik. Sizlarning duoinglar bilan. Rahmat. Javohir, sizga ham kirish so'zini beraylik. Yonimda xudo xolisa bugun Javohir ukamiz, shogirdimiz xizmatda bo'ladilar. Sizlarni nima savolinglar, mavzuga oid savolinglar bo'lsa, bemalol savol ikki nuqta qilib yozsanglar, Javohir albatta savolinglarni o'qib, eshittirishadi.
asosiy biz savollarni bergandan keyin auditoriyaga qo'shimchangiz bo'lsa. Assalomu alaykum avvalambor ustoz Bobur aka. Haqiqatda bu ko'rsatuv mana bir gaplashganimizdan oldin ancha Bobur akam bilan Andijonga borganda ijtimoiy tarmoqlar orqali mana o'zlari ko'p kelib turadilar, ko'p suhbatlashamiz. Haqiqatda eshitganimizda xodim boshqarishda umumiy olganda shu tadbirkorlikdagi o'zini ko'p yillik tajribalarini o'rtoqlashsa xursand bo'lardi degan bir fikrlardan yurardi. Mana nasib bugunga nasib qilgan ekan, Xudo xolasa nafaqat bizga, balki bizni tomosha qilib turgan Infactor muxlislariga ham birdek manfaatli bo'ladi. O'shaning uchun vaqtdan unumli foydalangan holda o'zingizni qiziqtirgan savollarni bemalol savol 2 nuqta ko'rinishida yozsanglar, Xudo xolasa o'qib albatta Bobur akamdan savollarga javob olishga harakat qilamiz. Xo'p, Bobur aka, unda mani o'zimni bir nechta tayyorlagan savollarim bor, bir kirish qilib olsak-da, chunki muxlislar, mehmonlar bir savol berishdan oldin har bir insonni kuchli tomonini bilishga harakat qiladi. Hech qaysi loyiha o'zidan o'zi tug'ilib qolmaydi-da. Bu sizning brand paket loyihangiz bo'ladimi, inson loyihangiz bo'ladimi? Ortida qaysidir muammoni ko'rgan bo'lasiz yoki qaysidir narsaga bir yechim berishga bo'lgan insondagi bir ehtiyoj paydo bo'ladi. Mayli 5tami, 10tami, 50tami, 100tami insonga foydamiz, manfaatimiz tegsa deb boshlanadi. Menga ikkala loyihangiz ham qiziq ochiq. Brand paketni ham juda ko'p eshitganmiz, juda ko'p joylarda nomi chiqqan loyiha. İnsan loyihangiz-ku, endi bu Infactorga o'xshab insonlarga juda bir yaxshilikka da'vat qiluvchi bir sababchi loyiha bo'ladi. Sizga o'zingizga qaysi ma'qul bo'lsa, o'shandan boshlaymiz. Qisqacha bir tarixi, nima muammo ko'rgansiz, nimaga yechim beriladi. Shundan boshlasak, keyin qolgan hali tizimni boshqaruvga ham o'tib ketaveramiz. Avvalo yaxshi savol bo'ldi. Kirish qismiga ajoyib yengilgina savol bo'ldi. Brand paket loyihamiz ochilishida, ya'ni boshlanishida urg'u bergan, ya'ni turtki bo'lgan narsa menga haqiqiy biznes qilishim kerak degan bir tushuncha bo'lgan. U tushuncha qayerdan kelgan? Treninglarga borganimda bu oldi sotdi qilish yoki bir xodim ishlatmasdan uni u yoqdan bu yoqqa olib kelib sotib qo'yish oson narsa, lekin haqiqiy biznes qilish, xodim ishlatish, tizim qurish va o'sha masofadan turib boshqarish kerak bo'lsa, strategiya bilan band bo'lish haqiqiy biznes bo'ladi degan tushunchani treninglardan olganmanda. Keyin o'sha sumka, stretch kabi mahsulotlarni import qilardim. Uni kelajagini bir biznesdek ko'ra olmagan. Oldi sotdi, tirikchiligim shu ekan, endi bir biznes qurishim kerak deganman. Shunda biz endi sotuvga, oldi sotdiga yaxshi bo'lganimiz uchun O'zbekistondagi zavodlarga borib, sizni mahsulotlaringizga mijoz top bersam, qanchadan berasiz degan ma'noda kelishuvlar qilganmiz, ya'ni OEM kontrakt asosida ishlab chiqarish reja qilganman. Ya'ni ishlab chiqarishga tabiatan qiziqish yo'q menda. Endi o'sha paytda marketing, sotuvlarda juda ko'pchilik orqada edi. Biz darslarga borib o'rgangan narsamizni qo'llab ko'rganman shu hech qanaqa brend qo'ymasdan oldin bitta mahsulotni zavoddan olib, o'sha treninglarda qatnashgan do'stlarimizga taklif qilib ko'rganman. Shunchaki oldi sotdi qarasam yaxshigina foyda oldim. Yaxshi. Bu endi biznes boshlamoqchi bo'lgan yoshlarga ham bir ideya bo'ladi. Shunaqangi zavodlar borki, ishlab chiqarish kuchi bir necha barobar ko'p, aytaylik 100 tonnaga kuchi yetadi shu paketni oladigan bo'lsa. Lekin 30%dan ham foydalanmayapti. Savdo. Agar siz qiymat beradigan bo'lsangiz, narxini juda arzon berishar ekan. O'sha narxini arzon qilib berishdan ham oldin foyda qo'yib sotganimda yaxshi manfaat bergan edi. Keyin borib zavodga sizga sotuvingizni zo'r qilib berdim. Narxini necha bilan qo'yasiz deganda ancha, ya'ni ham arzonlashtirgan, shu bilan qiziqish boshlab ketganmiz. Shu sabab bo'lgan va boshidagi o'sha tushuncha tizim qilishim kerak, men uchun bitta tajriba uchun biznes qilishim kerak degan ma'noda boshlanib ketib qoldi. Shu bilan Alloh baraka berib, qiyinchilik kunlari ham bo'ldi ancha, lekin yaxshigina tajriba berdi, yaxshigina manfaat berdi. Zo'r paket shu tariqa boshlangan. Zo'r, mana shu yerda joyida ruxsat bersanglar kommentariy beraman. Juda ko'p yoshlar bilan endi bir muloqot qilamiz. Yaqinda ham yoshlar agentligini nimasida bo'ldik, tog'dagi o'ziga yarasha oromgohida bo'ldik. 200 dan oshiq yigit qizlar, men bir ishlab chiqarish yo'liga qo'ymoqchiman, men bir narsa yo'liga qo'ymoqchiman, nimadan boshlashim kerak deydigan ko'p savollar beriladi. Men aytaman, nimani ishlab chiqarmoqchi bo'lsangiz, ishlab chiqarish, stanok, bino, arenda, hech narsa emas. Birinchi qiladigan narsa shunaqa ishlab chiqaradigan odamni toping, aka men sotuvingizga yordam qilay. O'sha insondan olib sotib foyda qila olib, abyomga chiqsangizgina keyin o'ylang ishlab chiqarishni. Chunki
ishlab chiqarsangiz ham baribir sotuvni qo'llatish kerak-da. Hozir boshingiz og'rimasdan shunchalik 10 ta, 50 ta, 100 ta insonga oylik berish kerak. Arenda to'lash kerak, chirog'i bor, boshqa narsasi bor, nalogi bor. Eng oson ish qo'lingizdan kelsa, o'zi har qanday ishda eng qiyin narsa savdoda. Agar sota olsangiz, siz hamma ishlab chiqaruvchiga, hamma tadbirkorga kerakmisiz degan gap aytdim. Men mana hozir amalda misolni sizga ko'ryapman. Bu juda yaxshi misol, ayniqsa bizlarni ko'proq yoshlar ko'rishadi, biznes boshlamoqchiman deganligi. Mana shu Bobirbek ukamizning misollari juda bir yaxshi bo'ldi. Keyingi loyihalaringizni ham marhamat ta'rifini aytsangiz, shunga qarab keyin yoki o'sha tizimli boshqaruv deganda qattiqki muammoni ko'rdingiz, nimaga shu mavzuni o'zingiz bir yaxshi ko'radigan mavzuligingizni ham yoritsak-da. Hozirgi kunda biznes tizimlash bo'yicha odamlarga foydamiz tegib turibdi, yordamimiz tegib turibdi. Bunga sabab o'sha brend paket korxonamizga o'rganganlarimizni qo'lladik. Yaxshi natija berdi va odamlar ham so'raganda maslahatlar berib turdik. Qarasak, odamlar ham sizani bir maslahat berganingizni qo'llab ko'rdim, juda zo'r bo'ldi degan bir o'zuflar, kommentariyalar bo'lganda o'zimizga sekin-sekin ishonchimiz oshib bordi. Ba'zida shunaqa bo'ladi. Shunaqa ko'p treninglar, mana darslar bo'ladi. O'sha darslarga ba'zi tadbirkorlarni kuzataman, keladi, eshitadi, amal qilmaydi. Bizda o'sha olgan bilimlarimizga amal qilish ehtimoli ko'proq bo'ldi. Balki o'sha sabab men biznesni tizimli qilishim kerak degan nuqtai nazar bilan qaraganim bo'lishi mumkin. Shu sababdan ko'proq qo'llaldik, ya'ni tizim bo'yicha. Shuning uchun berayotgan maslahatlarimiz ham ba'zida ta'sirli bo'ladi. Umuman olganda qiziqishimiz shu paytda paydo bo'ldi. Ya'ni odamlarga maslahat berdik, ular biznesida qo'llab ko'rdi va o'zimizga ishonch paydo bo'lib, inson shu loyihaga biz yaqinlashtirsa kerak degan ma'noda infaktorni havas qilgan holatda keyin tashkil qildik. Chiroyli, go'zal bo'lsin degan ma'noda shunaqa qildik. Joyida maylimi mana shu dialog formatida ketaversak. Qarang, mana tizimli boshqaruv deganda moliyani tizimi ham bor, marketingni ham tizim bor, kadrlarni boshqarishni ham. Har xuddi insonning organizmida hali ko'rish tizimi, oshqozon tizimi, boshqa tizimi, nafas olish tizimi degandek biznesda ham hamma joyda tizimi bor. Nima uchun tizim kerak? Tizimsiz biznes ishlamaydimi? Tizimlashtirishni bilmagan tadbirkorlarning ishi yurishmaydimi? Yo bu bilan buni farqida nimada? Balkim olgan bilimingizdan yo amaliyotdan nima uchun kerakligini ozgina o'shandan boshlaylik odam atosini. Xo'p, yaxshi savol bo'ldi. Sanab o'tganlaringiz moliya tizimi, marketing tizimi, yana bir nechta tizimlar bor. Sotuv tizimi. Va boshqaruv tizimi bor. Men ko'pincha treninglarda ham aytaman, eng muhimi qaysi biri deb savol beraman shu qatnashchilarga. Va savolimdan bilishadiki, boshqaruv tizimi, dars boshqaruv bo'yicha bo'layotgani uchun boshqaruv tizimi deb javob berishadi. Haqiqatan to'g'ri, sababi har bitta bo'limda xodim ishlaydi. Boshqaruv tizimi xodimlar bilan ishlashni to'g'ri tashkil qilishga o'rgatadi. Ya'ni agar xodimingiz har qancha marketing tizimini qiling, sotuv tizimini qiling, lekin xodim boshqarish tizimli bo'lmasa, u manfaat bermaydi. Joy kelganda buzib qo'yadi qayerdadir. Endi savolga keladigan bo'lsak, umuman olganda Husan aka, men savolda sal chalg'idim shekilli. Bir yana qaytarish bo'lsa, yana aniqroq javob bergan bo'lardim. Boshqarish tizimi deysa, mana hamma joyda tizim bor. Xodimni boshqarishni tizimlash kerakmi? Shunda ham tizim qilmasdan ishlab yurgan tadbirkorlar ko'p-ku. Endi yana bir kami tizimlash nima u, nima beradi, nima uchun kerak deydigan savol paydo bo'lishi mumkin-da. Avvalo biznes qilyapman degan odam o'sha tizimli qilish kerak degan qarash bilan qarayman. Endi tizim nimaga kerak desa, men kuzatamanki, ko'pincha bir 5 yil, 10 yil balki 20 yillardan beri bitta filial bilan yurganlar bor. Yoki bitta magazin ochgan, bitta do'kon ochgan. Yoki ikkita orada bo'ladi, ikkita uchta ochib ko'rganlar bor. Keyin yana ikkita uchtasini yopib yuboradi, bitta bilan qoladi. Sababi o'sha tirichilik bo'ladi. Yana o'sha tirichilikka qaytib oladi. Tirichiligim o'tib turibdi, hozir ko'paytirganim sari muammoim kattalashib ketyapti deydi-da. Shuni evaziga tirichiligim o'tib tursin deydi, bittada qoladi. Sababi o'zingiz bilasiz, tizimsizlik, tartibsizlik. Tizimsiz holatda kengaygan sari muammolar ham kengayib boradi. Va buni bir nechta sabablari bor. Tizim nimaga kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, umumiy shu: biznesni kengaytirmoqchimisiz, odamlarga ko'proq manfaat bermoqchimisiz,
Ko'proq erkin vaqtga ega bo'lmoqchimisiz, ko'proq oilaga vaqt ajratmoqchimisiz? Demek tizim qilishingiz kerak. Bo'lmasa, biznesingizda eng yaxshi bir ishchi rolida yurishingiz kerak bo'ladi. Tirikchiligim o'tyapti degan ma'noda yurishingiz kerak bo'ladi. Men joyida nima qiling, bir akamiz bor, o'zimiz hali executive klubdagi do'stlarimiz. Hamma korzinkani ko'radi, 40 ta, 50 ta, 60 ta do'koni bor Husayn aka, men masalan kraska sohasida bir 50 ta do'kon qolaman deydi. Kimdir men palon sohada buncha do'kon qolaman deydi. Yo'g'i chapga o'nga qaramay do'konni ko'paytiradi-yu. Husayn aka, do'konni ko'paytirdim, bosh og'rig'im ko'paydi deydi. Har bittasidan ana nalogiga mundoqli borib rasm olib tashlaydiganlarni ishtirofini o'zidan ortmadim deydi. Masalan o'rnisini ishtirofini yopsam, bu yerdan muammo chiqyapti, bu yerdan yopsam, bu yerdan hali xodimni yo tajribasizligidan, yo boshqasizligidan, yo haqiqatan ham kassani urgan yoki urmagan, lekin 10 ta do'kondan bittadan ishtirof kelsa ham, hali ishtiroflarimiz soni 50 millionlab, 100 millionlab bo'lib ketib qoldi. Hali uncha foyda qilganim yo'q. Niyatim 50 ta do'kon qilsam zo'r bo'laman dedim. Qaytaga 50 ta xarajatim ko'paydi, 50 ta bosh og'rig'im ko'paydi. Shunaqa bo'ldi, nima qilishim kerak dedim. Tizim bormi desam, endi men bundagi narsadan shogird oldim, bittasida yaxshi, bittasida yaxshi emas. Buni topgan foydasini bu do'kon anavlarni ziyonini yopish bilan ovora. Qaytaga rasxodlarim ko'paydi deydigan holatni ko'rdim. O'sha yerda haqiqatan siz aytayotgan narsa kerakligini ko'ryapman. Endi shuni sizni rakursingiz ham bir dialog formatida ko'rsak, chunki niyat hamma xohlaydi. O'zini bir soha boshlagan sohasida bir 10 ta 20 ta set qilishi, lekin 3 tadan keyin tutib ketgan holatlar ko'p bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh, ya'ni savolda yana bir aniqlik kiritsak bo'ladimi? Ha, savolda mana shu yerda siz bo'lsangiz, o'sha 10 ta do'kon ochmoqchisiz. Farqi yo'q, brend paketda bo'ladimi? Oddiy kichkina mini market qilganmisiz? Mana bloknot olib sotadigan do'kon qilganmisiz? Kimdir chiqol olib sotadigan, aksessuar olib sotadigan, ko'paytiraman degan odamlar nimadan boshlash kerak? Ketma-ketligini nimadan qilish kerak bo'ladi? Xo'sh, biznesda men shu paytgacha olgan bilimlarimdan kelib chiqib fikrlaydigan bo'lsak, bo'yiga o'sish bor, eniga o'sish bor, kengayishlarda. Endi u strategiyasiga bog'liq. Bitta do'konda turib katta obyomga sotmoqchi bo'lsa, onlayn holatda ham ko'paytirib olsa bo'ladi. 10 ta do'konning natijasini qilsa bo'ladi. Yoki filiallar orqali ko'paytirmoqchi bo'lsa, ko'proq tizim kerak bo'ladi, ya'ni boshqaruv tizimi kerak bo'ladi. Men nima qilgan bo'lardim? Masalan, biz brend paketda o'sha ikkinchi usulni qo'llaganmiz. Filiallarni ko'paytirmoqchi bo'lganimizda unchalik bizga nima deydi? Kerak emas, ortiqcha rasxod bo'lib chiqdi, qilib ko'rdik. Va qisqartirdikda biz eniga kengayganimiz yaxshi ekan. Ya'ni tiring farqi nima? Bo'yiga deganda nimani inobatga olyapsiz, eniga deganda nimani olinadi? Ikki xil kengayish deb oladigan bo'lsa, ikkalasida ham o'sish bor. Bittasida yoniga o'sish, bittasiga tepasida o'sish, tepasiga o'sish deydigan bo'lsak, xo'p, tepasiga o'sish bu bitta do'konda turib, masalan, savdoni ko'paytirish deb olaylik. Men odatda hali so'zlarimda bir bo'lishi mumkin. Samimiy mana shu oddiy xalq tushunadigan, oddiy tadbirkor tushunadigan samimiy tilda gapirganimiz ma'qul. Shunaqa. Ya'ni brend paketi misolini oladigan bo'lsak, biz filiallarni ko'paytirishni rejasini qildik, franshiza tayyorladik. Franshiza tayyorladikda bitta qilib ko'rdik. O'ylab qarasak, masalan, Andijonga filial ochadigan bo'lsak, o'sha Andijondan onlayn holatda zakaz olsak ham, biz dastavka qilib berganimiz arzon tushar ekan. Andijonga filial ochib turib, ortiqcha rasxod, yana ortiqcha xodim ishlatgandan ko'ra. Doimiy xarajat qilib qo'yasiz-da yangi joy. Bizni chunki mijozlarimiz B2B segmentiga taalluqli bo'lgan ekan. Balki ba'zi B2B'larga ham filiallarni ochish qulay bo'lar, lekin bizga shu qulay bo'ldiki, bitta do'konda shu Toshkentda turib, kattaroq hajmdagi Qoraqalpog'ga ham bitta sotib qo'ysak bo'lar, o'sha joyga reklamani beramiz onlayn holatda. Buni endi o'sha eniga kengayish deb oladigan bo'lsak, bo'yiga kengayish, o'sha filiallarni ochish bo'lishi mumkin. Ya'ni hozir men u odam, ya'ni o'sha odamga maslahat sifatida aytadigan bo'lsam, agar u odam uchun o'sha kengayish filiallar ochish orqali muhim bo'ladigan bo'lsa, boshqaruv tizimini yaxshi o'rganish kerak. Mana bitta savolda odamlarga tushunarli bo'lishi. Javohir mana shu yerda Infactorda ishladi 3 yil 4 yil Andijonlik nima shogirdimiz. Bir xil odamlar kelardi, Husayn aka, Andijonda filial ochmaysizmi? Samarqandda filial ochmaysizmi? Boshqa joyda ochmaysizmi desa, bizga Hasan aka bilan 25 yillik tajribamiz borligi uchun ya bizaga shu YouTube'da filial ochganimiz yaxshiroqdir deydi. Negaki bilamizki bitta yangi filial ochish bu qancha haligi CAPEX deydi. Investitsion xarajat talab qiladi. Studiya, remont, sharoit, mebel, kompyuter.
Keyin OPEX deydi. Doimiy xarajat. Bu xodimlar oyligi, buni arendasi, buni o'zgarmas internet va boshqasi. Bu hali Hojiboy Tojiboyev aytgandek nevigidni deydi. O'shaning uchun kimdir aytadiki, yo'q, men modelni qildim. Masalan, nimada? Muhammadali Ishonqulovda adashmasam, franchising tizimini qilganlar. Bo'ldi. Men mana shu narsani qildim. Menda mana shunga programma bor, yechim bor. Andijonda joyingiz, boshqangiz bo'lsa, oching. Mana o'rnatilgan baho 100 ta, 200 ta bolani o'qiting. Buncha daromad toping, daromaddan foydani bo'lish tizimi mamlaka bo'ladi. Buncha sizniki, bunchasi bizniki. O'shanda ham, ya'ni biznes egasi sifatida Muhammadali o'zi butun viloyatga borib o'zini pulini tikmasdan ochilyapti-da. Buni ilmi muhimda insonlarga. Tadbirkorlarimiz ba'zida vau, niyat ketdi, ochaman deydi-yu, lekin keyin muammo pulda-da, pul yetmay qolsa problem bo'ladi-da. Siz ham shu muammolarni ko'rgansiz, shuning ichidan o'zingiz ham o'tgansiz. Mana efirdan oldin har xil mavzularda siz bilan suhbatlashdik. Husan aka, mana bitta mamlaka muammo paydo bo'ladi, mana bitta mamlaka muammo paydo bo'ladi. Odatdagi choyxonada do'stlar bilan gapda o'tirsa, siz qaysidir muammoni bosib o'tgan bo'lsangiz, yoningizdagi endi boshlayotgan insonda borma, kuyasan deydi Hojiboyda. O'sha narsalarni ko'rganingizni, gapingizda men bir tushunganligim uchun yaxshi ekan. Mana shu oddiy sodda tilda tushuntirib berayotganingiz qiziq ekan. Endi mana marketing, moliyasi boshqasi dedingiz, lekin sizdagi ko'zlari men o'sha xodimlar tizimini boshqaruv. Adashmasam, nimadir platformalar qilganmiz, nimadir yechimlar qilganmiz yoki oddiy o'sha funksionalni abiyazans, o'rg struktura bir narsalar dedingiz. Qaysidan desiz, o'sha tomonga bismillah deb sekin ishga zoom formatda kirib boramiz. Tushundim. Xo'p, biz o'sha insonni ochganimizdan keyin qiziqishimizga ko'ra o'sha biznes boshqaruv degan kurs tashkil qildik. O'shanda xodimlarni siz aytganingizdek, bizning ko'zimiz shu bo'lsa kerak, xodimlarni boshqarish bizni o'rgatganlarimizda ko'proq manfaat berdi. Birinchi bo'lib nimadan boshladik? Xodimlarni ishga olishdan. Chunki agar to'g'ri tanlab, to'g'ri joyga joylamasangiz xodimni, ma'lum bir muddat o'tgandan keyin sizga katta zarar yetkazishi mumkin. Eng kichkina zarari o'sha 6 oy, 7 oy yoki 1 yil o'sha xodimni bilmasdan olib yurganingiz bo'ladi. Ya'ni insonni o'sha ichki dunyosini bilmasdan yoki qanaqadir yomon odatlari, qadriyatlarini aniqlamasdan turib ishga olib qo'yganingiz bo'ladi va eng kam zararingiz o'sha 1 yil oylik to'laganingiz bo'ladi. Chunki bilasiz, bitta xodim foydaga kirguncha, ya'ni o'zini oqlaguncha o'sha boqasiz. Ilmini oladi o'sha o'rnashgan kasbini, o'sha ilmida mukammal bo'lguncha siz boqasiz, siz aytganingizdek. Eng kam zarari shu. Bo'lmasa bo'lishi mumkin. O'marib ketishi mumkin, aldab ketishi mumkin yoki mijozlarga katta zarar yetkazib ketishi mumkin, sizni brendingizni, obro'yingizni tushirib ketishi mumkin. Shuning uchun ham biz birinchi boshladik, xodimlarni tanlab olish platformasini qildik, tashkil qildik. Buni sodda shunaqangi qildikki, biz brend paketni tuzayotganimizda ustozlardan, u yoqdan, bu yoqdan o'rganib kelganimizda 10 kunlik bir platforma qildik. Ya'ni yangi xodim keldi. Sinov muddatida birinchi kun nima qiladi? Birinchi kun aytaylik, ariza yozadi sinov muddatiga ishga olish haqida va joy bilan tanishadi, man korxona bilan, hojatxona qayerda, kim, ismi nima va hokazolar bilan tanishadi. Orientation week deydingiz yozdi. Oddiy shu ishni ham yozib qo'ydik, birinchi kun nima qilish kerakligini. 10 kunlikni taxminan qilib chiqdik. Endi tizim deganda nima qilinadi, o'zi nima qanaqa qaraladi tizim desa, siz doim qaytariladigan ishlaringizni tartibli qilib qo'yishingiz kerak, ya'ni osonlashtirib qo'yishingiz kerak. Shunda tizim bo'ladi. Ya'ni o'sha eng ko'p qaytalanadigan ishlardan bittasi xodimlar kelganda yangi o'sha beradigan narsalaringiz qayta-qayta bo'laveradi. Bitta xodim ishga kirmasdan ketib qolsa ham, keyingi xodimga qaytarasiz. O'sha narsani biz tartiblashtirdik, ishni boshladik, ya'ni oddiysi o'sha pasport kopiyasiga ariza yozish. Undan keyingilari bo'lsa, uni qadriyatini aniqlaydigan savollar berish. O'sha savollarni ham o'sha 10 kunlik checklist ichiga yozib qo'ydik. Va o'sha berilgan javoblarni audio shaklida bizni maxsus kanalimizga berish kerak. Biz uni qayerdan bo'lsa ham eshitib bilib olishimiz mumkin. Ya'ni 10 kun ichida biz xodimni ishga qo'ymadik, asosiy lavozimiga. Faqat sinov muddatiga oldik. 10 kunlik, faqat yo'l kirasini berish sharti bilan. Umuman olganda 2-chi, 3-chi, 4-chi kunlarda bizni ichki qonun, tartiblarimiz bilan tanishtirib boshlaydi. Shunda o'zi uchun ham bu korxonada ishlay oladimi, ishlamaydimi ko'rib olish oson bo'ladi. Va biz ham o'sha qonunlarimizga, tartiblarimizga bo'ysunsa olamiz. Chunki bizga birinchi o'rinda tizim. Va o'sha sinov muddatini oxirida shu hamma tartiblari, intizomlarni o'qib chiqdim va roziman degan bizga nimasi kerak? Roziligi kerak. Agar bo'lmasa bir kun kelib
bir negatif holatga keltirishi mumkin-da. Ya'ni boshida shuni va'dasini bersa, keyin ehtimoli kamroq bo'ladi. Mas'uliyat qabul qilinishi kerak ikki tomonlama. Ha, ya'ni o'sha qiladigan ishlarimiz qaytalanadigan ishlar doim. 10 ta xodim kelsa 10 ta o'rgatish kerak, 100 ta xodim kelsa 100 ta xodimga o'rgatish kerak. Shuni va masalan lavozimiga qarab beriladigan hujjatlar bor. Ya'ni tanishib chiqish kerak. Price listlar bo'lishi mumkin. Yoki tashkiliy tuzilmalaringizni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Umuman ishxonada yuritiladigan hamma hujjatni tanishish kerak. Eski xodimlaringiz biladigan ma'lumotlarni u ham shu sinov muddati paytida maksimum bilib olish kerak bo'ladi. O'sha ma'lumotlarni biz audio shaklida, video shaklida, tekst shaklida darslik qilib joylab qo'ydik. Boshlanishida oddiy sinov muddati deb nomlangan Telegram kanal ochdik. Hozir uni o'quv platformasiga o'tkazdik. Ya'ni Unicraftga o'xshagan bir platforma. Har bitta o'sha berilgan ma'lumotlarni o'sha joyda videoda yoki audioda ko'rib eshitib oladida, test etishadi oxirida. O'sha qanaqa ma'lumotlar videoda berilgan bo'lsa, o'shinga qaratilgan testlar qo'yib qo'yilgan. Va sodda tomoni shundaki, xodimni 1-chi kuni, 2-chi kuni, 4-chi, 10-chi kuni, 40 kungacha qildik. 1-chi 10 kunligi haqiqatda sinov muddati, keyingi 30 kunligi o'qitadigan, ya'ni xodimni o'qitishga qaratilgan. Ya'ni o'qitish deganda lavozimi, o'sha sotuvchi bo'ladigan bo'lsa, sotuvga oid bilimlarni video qilib joylab qo'ydik. Servisga oid mana Alisher aka, Rustamovlarni bizda o'tgan darslarni qo'yib qo'yamiz, oddiy sodda narsa. 15-chi 20-chi kunlarda shuni ko'rib chiqadi. Haligi eski xodimlarda bor bilimlar ularda ham shakllanadi. Bu platformamiz juda bir ajoyib bizga manfaat berdi. Kundan kunga shakllanib boradi. Masalan, korporativ madaniyat kasalliklar bor, bilasizlar. Men ko'pincha darslarda aytaman. Shunaqa bir kasallik bor, biz o'zbekchiligi ruslardan yuqib qolgan. Rahbarlik bu mansab deb o'ylaymiz. Korporativ madaniyatni kasalliklarining bittasini deyman. Mansab deb o'ylaymiz. Nima misolida aytaman? 5 yildan beri ishlayotgan bitta xodimingiz bor. O'sha xodimingizning ustiga bir 2 oy, 3 oy bo'lgan mutaxassis xodimni olib keldi, ya'ni yangi xodim keldi, 2-3 oy bo'ldi kelganiga va rahbar bo'ldi uning ustiga. 5 yillik xodimingizning ustiga. Nima bo'ladi desa, ko'pchilikdan so'raganimda aytsam, yoqmaydi, jahli chiqadi, bo'ysunmaydi va hokazo. Nima uchun desa, 5 yil oldin men ishlab bu korxonaga kelganman, bu yerga men loyiq edim deydi. Bu qayerdan kelgan desa, o'sha SSRdan bizga o'rnashib qolgan mansabga qarab deb o'ylaydimi? Ha, stajga qarab, rahbar qarab bo'lish kerak deb o'ylaydi. Ya'ni men nimaga endi yangi kelgan xodimga bo'ysunaman deydi. Aslida bizning musulmonchilikda rahbarlik bu mas'uliyat. O'sha mas'uliyatni ola oladigan xodimni qo'yasiz siz. Va ko'rasizki, u xodim, ya'ni eskidan ishlayotgan bo'lsa ham rahbarlikni qila olmasligi mumkin. Tabiatan Alloh bergan bir qobiliyat boshqa narsaga bo'lishi mumkin. O'sha nimaga olib boryapman gapni? Rahbarlik bu mas'uliyatligini tushuntirishim mumkin. Masalan, bor xodimlarimga kelamanda shu narsa yaxshi emas. Bizga bu aslida SSRdan kirib qolgan narsa, buni to'g'ri tushunishinglar kerak. Shunday bir 5 minutlik audio qilamanki, o'sha xodimlarim oxirida roziligini olaman. Agar nobodo sizlar do'stingizlarga yangi kelgan xodimni rahbar qilib qo'ysam e'tirozingizlar yo'qmi endi degan savolni beramanda, amalda bo'lgan narsani aytaman. Okey bosinglar deyman. Oddiy Telegram gruppada. Va o'sha audiolarimni sinov muddatiga olib qo'yaman. Sinov muddatidagi platformaga joylab qo'yaman. Oddiy o'sha aytgan audiolarim. Keyin yangi kelgan xodim o'shani tanishib chiqadi. Ya'ni o'sha korporativ madaniyat kasalliklariga qarshi bir vaksina deb oladigan bo'lsak, o'sha vaksinadan bitta joylab qo'yamiz uni sinov muddatiga. Endi vitamin deb terminlaganmiz. Ya'ni o'sha sinov muddatini 10 kunligidan keyingi 30 kunligida o'qitish qismida o'sha har bitta lavozimda bilimi bor. Masalan, HR bo'lsa, HRlik bilimlar. Xodimni qanaqa qilib suhbatdan o'tkaziladi? Qanaqa qilib nima deydi? Ota-onasi bilan suhbat o'tkaziladi va hokazo o'shalarni hammasi. Xodimni ota-onasi bilan suhbat qildingmi? Ha, shunaqa biz bir ustozimizdan o'rganganmiz, o'sha ota-onasi bilan suhbat qilish. Yosh xodimmi yoki katta xodimlar? Yosh, biz endi ko'proq yoshlar ishlaydi. Endi hamma korxonada ham ko'proq yoshlar ishlaydi-ku. Nimaga desa, o'zi xodimni ketib qolishiga sabablarni 8 tasini bitta video qilib chiqargan edim-da, ko'rganlar bo'lsa agar. O'shaning ichida bittasi ota-onasi bir kun kelib ishdan olib chiqib olishi mumkin. Bunga sabab masalan o'qitaman deb qayerdadir o'qitgan bo'ladi. O'sha sohim bo'yicha ishlamayapsan, men orzu havas qilib seni o'qitganman, rozi emasman degan narsalarda aytadi. Boshida bo'lsa, ota-ona bilan suhbat qilib, masalan, o'sha shartnoma muddatida ishlashiga siz kafolat berasizmi farzandingizni yoki shunga o'xshagan narsalarni so'rab oladigan bo'lsangiz, u nima deydi? Ertaga xodim ketaman desa ham ehtimoli kamki xodimni chiqarib olish.
Ya'ni shunga o'xshash narsalarni ham biz sinov muddatida tuzib olamiz. Va yana bitta narsa aytib o'tib ketaman. Ko'pincha xodimlar bilan shartnoma qilishga uyalishadi ko'pchilik. Xohlanki shartnoma qilinmagan bo'lgandan keyin xohlagan paytda xodim ketishga haqqi bor-da. Shuning uchun o'sha 40 kunlik ichiga biz tiqib qo'yganmiz. Ya'ni sinov o'sha xodim o'zi shartnomasini ko'tarib keladi. Biz bugun shartnoma qiladigan kunimiz ekan deb. U o'sha checklistida yozilgan, qanaqa shartnoma qilish kerakligi, direktor oldiga kirish kerakligi aytilgan. Ya'ni bizga shunga o'xshash juda ko'p qulayliklar bergan bizga sinov muddati platformamiz. Zo'r. Maylimi, men joyida 3-4 ta savol tug'iladi. Hozir endi ko'rganlarda har xil insonlar ko'radi-da bizani. Endi biznes boshlamoqchi bo'lgan odam bor yoki kichkinagidan bir oilaviy 3 kishilik, 4 kishilik, 5 kishilik tijorat qotganlar bor. O'sish etapida, mayli endi 10 ta, 20 ta yoki boringani sekin kengayish etapida turganlar bo'ladi. Siz aytayotgan tizim qaysi darajada kerak-u, qaysi darajada yo'q, u boshingni qotirmagan, tirichiligingni qo'rgan deydigan holat bor-da. Va ikkinchi savol, siz aytayotgan narsalar bilan kim shug'ullanadi? Biznesi asoschisimi, ya'ni uch retail o nimami biznes egasimi? Yo biznes kattalashgan bo'lsa, nayomni top menejermi? Yo biznesda nechtadan keyin bunaqa tizimni qo'yish kerak? 20 tadan keyinmi, 30 tadan keyinmi, 50 tadan keyinmi? Nechtadan keyin o'sha buni rahbar emas, biznes egasi emas, HR, ya'ni kadrovik bo'ladimi, HR bo'ladimi, bilmayman, buxgalterga yuklagan bo'lasizmi? U qilish kerak. Mana shu siz aytayotgan narsa, bu hammasi insonni energiyasini, e'tiborini jalb qiladigan protseduralarda. Shuni bir ozgina tushuntirish beraylik, ko'rganlar, ish qolib ketib, hammasi faqat tizim qilish bilan ovora bo'lsam, qachon ishlayman deydigan fikrga borish mumkin-da. Husan aka, tushundim. Yaxshi savol bo'ldi. Odatda ba'zi spikerlar nima qilish kerakligini aytadi, lekin qanaqa qilib qilish kerakligini aytmaydi. Hozir savolingiz qanaqa qilib qilish kerakligiga nisbatan bo'ldi. Xo'p, bir inson bilan gaplashganimda biznes tizimlash deganda nimani tushunasiz deb shunga o'xshash ma'noda gaplashganimda, operatsionkadan rahbar chiqib ketish kerak. Ya'ni mutaxassislarni qo'yib chiqib ketish kerak degan. Men unaqa qaramayman. Operatsionkani tizimlashtirib chiqib ketish kerak. Operatsionkani tizimlashtirib chiqib ketmasangiz, to'g'ri mutaxassislar qo'yishingiz mumkin, u tizim bo'lmaydi. Mutaxassis ishlaydi, lekin u tizim emas. Endi hozir sizni savolingiz shunaqa bo'ldiki, ya'ni o'sha kim shug'ullanadi bu bilan? Biznes egasi o'zi shug'ullanadimi? Aytaylik, yangi xodim keldi, unga o'sha checklistni chiqarib berish kerak, u kimning vazifasi? O'sha xodim kunlar davomida 1-kun, 2-kun, 10-kun nima qilish kerakligini chiqarib berish ham bitta vazifa, u kimning vazifasi? Va unga qo'shimcha kurator kurator tayinlash kerak. O'sha checklistda yo'q, video shaklida yo'q ma'lumotlarni so'rash mumkin bo'lgan odam bitta mas'ul bo'lish kerak. Bizda bitta odam o'sha hattoki buyruq chiqarib tayinlangan xodim kelsa, kim o'sha checklistni beradi. Odatda HR xodim bo'ladi bu. Tashkiliy tuzilmada HR rolini bergan odamimizga shu vazifani berganmiz, checklistni berdi. Undan keyin hozirda men birortasi bilan shug'ullanmayman ochig'i. Birorta o'sha xodim keladi, suhbatdan o'tkazish, unga o'sha checklistni berish. Faqat qayerda yurayotgan bo'lsam, audiolarini eshitib olaman. Ya'ni o'sha berilgan nechta kishilik korxona haqidagi. Korxona hozir insonda 10 ga yaqin, brend paketda 15 ga yaqin. Ya'ni savolingiz ham bo'ldi, o'sha qachon boshlash kerak bu narsani deb. O'ylaymanki, qancha oz xodim bo'lsa, shuncha qilgan yaxshi. Bu chunki tizim qilib qo'yasiz, turadigan narsa. Xodim ko'paygan sari tizimlashtirish qiyinroq bo'ladi. Men shunaqa kuzatdim bizni qatnashchilarda, ya'ni biznes boshqaruv kursida 30 ta, 40 ta, 100 ta xodim ishlatadiganlar qatnashdi. Ularga sal qiyinroq bo'ldi tizimni o'rnatish. Nega? Nimaga? Chunki xodimlari tartibsizlikka o'rganib qolgan. Tartib o'rnataman desangiz, ular qarshilik qiladi. Uddali adines chiqqanda buxgalterlar qarshilik qilgandek, qanaqadir sirlar ochilib qoladi, tartiblashtiraman desangiz. Qanaqadir yoki yaxshi xodim bo'lgan taqdirda ham uzib o'rganib qoladi. Masalan, bir platforma o'rnatib, shunga a'zo bo'linglar, shu orqali vazifalar berib turaman, shuni bajarib turasizlar, masalan, Trello mi nimadir o'rnatadigan bo'lsangiz, qarshilik qilishadi, noqulay deb tuyuladi. Boshini og'ritish kerak-da. Ya'ni bor xodimlaringizga shunaqa tuyuladi, lekin yangi kelgan xodimlaringiz hamma narsaga tayyor bo'lib kiradi. Qog'oz bo'ladi-da. Shuning uchun o'ylaymanki, bitta xodimingiz bo'lsa ham shu bilan boshlash kerak deb o'ylayman. To'g'ri, xodimingiz kam bo'lganini evaziga vazifalarni to'liq taqsimlab berish qiyin bo'ladi.
bazı vazifelerde özü sıkıp duruşu kere buladı. Lekin sekin sekin keyin kegen hodimlerinizde topşırası bu vazifeler. Evet, uşa biznes başlığı atken de hani, katta maksatla başlanadı mı? Hiç kim 10'da 5'de bulan kalmıyor. Geleceği de 30'da 20'de 100'de hodim buladı. Demek uşa başlangıç etaptan kança aldırağı koysak, keyinçeli, şunçeli, o son buladı. Yani, şunça yaksı buladı. Ya, şundan kegen, bu arada ettiniz o tetizim kegenden kegen bu turarı yeniden sadıp, bana hazır görüyoruz ki bazı joyda biznesi keçe ötken ayda okşayan stratejiyası keyin joyda özgürlük alıyordu. Yani bu özümüzde hani taşkı içki olmalar gibi oldu. Ama tabi ette kanak adaptasyon kılışı gibi oldu. Mesela bu hazmiyat tekken narsalar bilmiyorum ben kaçan özgürlüğü mümkün. Hatta nemisler gibi bir şey diyen narsa de böyleyim ben. Yani bizim mentalitetimizden keç çıkıp kılınyemiz bu narsa. Lekin böyleyim ben ki tartıp, intizam, nasıl hozirgi kunda bizdan 50 yil oldinda bo'lgan davlatlarga ham tushadi deb o'ylayman. Ya'ni qachondir o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, bilmayman qayerda o'zgarish bo'lar. Chunki oddiy har qanday korxonada ishga kiradi xodim, ishga kirgandan keyin bo'lish kerak bo'lgan jarayonlarda bo'ladi. Zo'r, zo'r. Endi mavzular ko'p, haqiqatan qarayman. Men unda gapirganingizda auditoriyani ko'zdan qarashga harakat qilaman-da. Bizde ham to'g'ri mana shu infarktda har xil insonlar keladi. Oddiy kichkina bir bilmayman bozordagi bitta do'konning egasi ham keladi. Boring yana oilaviy, o'zi farzandlari yoki boring yana oilasi, bir narsasi uzoq bilan yana bitta ikkita xodimi bor. 4 kishilik, 5 kishilik oddiy oldi-sotdi bilan shug'ullanadigan tijoratchilar keladi. Sekin-sekin sal boring yana kattalashib 4ta, 5ta xodim borlar keladi. Keyin-sekin o'sishim kerak deydi, lekin birovga ishonmayman, baribir o'zim qilishim kerak deydigan holatda bo'ladi. Lekin bugungi kunda oxirgi yillarda mana shu infaktordagi praktikumga o'xshagan tadbirlarda yoki mana insonda sizlar o'tkazyapsizlar yoki O'zbekistonda ko'z tegmasin ijtimoiy tarmoqlarda har xil tajribali insonlarni fikrini eshitib, undan bitta narsa olib, bundan bitta narsa olib, nima qilishim kerakligini tushundim. Endi qanday qilishim kerak, kim qilish kerak deydigan savollarga duch kelinyapti. Endi bugun siz bilan bizani mavzu baribir mana shu kadrlarni umuman boshqaruv menejmentga oid bo'lganligi uchun qaysi holatda men buni bilishim kerak. Xuddi haligi yo'q, ko'rish muhim, eshitish muhim, palonchi muhim, yurak muhim, bu muhim degandek, aslida tijoratda hamma narsa muhim. Faqat ko'rib turgan insonlar savollarga javob topishni xohlaydi. Javohir, siz savollarni yig'ib boraversangiz, ularni ham muxlislarni ham savollarini o'qiymiz. Shuni menga o'zi 3 kishilik, 5 kishilik oilaviy korxona bo'lsa, men hozir shu narsaga bosh qotirishim kerakmi yoki yo'qmi degan savol paydo bo'ladi. Yoki haligi mirzani askiyasiga o'xshab bananni tagida yotish xohlaydigan tadbirkorlar ham ko'p-ku, lekin bananni tagida yotish uchun tizimlashtirishim kerakligini tushundim. Lekin menda qarasam, oho, shuncha bosh og'rig'i bor ekan, menga emas ekanligini ham tushundim deydi-da. Mana siz hozir aytdingizki, audio ko'rinishida, video ko'rinishida, bilmayman, bir yozdi chizdi qilib bir nima deydi, reglamentlar, tartiblar, pravilalar qilish misolida deydi. Bir xil tadbirkorlar bilan men ko'p konsultatsiyalarga kiraman. Xudo barakani bergan. 100 ming dollarlab oyida obroti bor, million dollarlab obroti bordi. Bilmayman, oddiy bir bloknotda amallab olib yuribdi, tizim nimaligini ham bilmaydi. Tushunadi, xodimlarni kengaytirish kerak, boshqa qilish kerak, boshqaruv qilish kerak, lekin men nimadan boshlay, qayerdan boshlay, nimadan boshlay, hali kalamani uch qatta degan joyda kadrlar tomonidan shunaqa do'stlaringizga, shunaqa bilmayman, siz bizni ko'rgan tadbirkorlarga shu nimasini top bersangiz, uchini. Men bundan boshlagan bo'lardim, chunki siz ham shuni ichidan o'tgansiz-da. To'g'ri. Xo'p, to'g'ri savol bo'ldi, chunki bizda ham kursda o'qiyotganlarning ichida aytaylik yarmi xodimlari bor. Anchagina xodim ko'paytirgan, ya'ni 30 ta, 40 ta, 50 ta, 100 tagacha xodim ishlatadiganlar bor. Ularga men aytayotgan narsalar yoqda yoqadi. Borib shunday qo'llaydi. Eshitadi, shunday borib qo'llaydi, mazza qiladi. Masalan, nimani qo'llaydi? Berilayotgan instrumentlar. Qanaqa instrumentlar? Mana ayting, mana mana data platformasi deylik, standartlashtirish o'sha bo'limlarni shunday olib qo'llaydi va ularning ichida bor xodim hali yo'q yoki kam ikkitagina xodim ishlatadi. Siz aytgandek, bitta do'koni bor, o'zi hammasi yaxshi bo'lib. Menga emas ekan deb o'ylaydimi o'shalar? Ular unaqa deb o'ylamadiki, naоборот olib qo'yishdi, keyinroq shuni qo'llashim shart ekan deb. Ya'ni qayergadir bitta eslatmasiga qo'yib qo'yadi, qayergadir bitta kanal ochib joylab qo'yadi ma'lumotlarni. Keyinchalik qo'llasa bo'ladi.
Ya'ni to'g'ri, hamma berilgan ma'lumotlarni qo'llash qiyin, lekin umumiy sodda narsa. Bu kursda keyinroq tushuntiriladi hozir. Tayyor kurs bormi? Shunga o'xshagan pakovka qilingan kurs bormi? Odam atosidan boshqaruv degan kursimiz bor. Buni juda kengaytirib beramiz. U Toshkentdami, Andijonda o'tiladimi, qayerda o'tiladi? Mana shunga Andijonda o'tiladi. Asosan Andijonda, Vodiyda bo'ladi. Vodiyliklar, Toshkentliklar ham borishadi. Ya'ni bu kurs o'sha ustoz Hasan akani gaplari bor, ashula qilib aytib berishgan. Ashula qilib aytib berishga mo'ljallangan. Ashula qilib aytib berishga mo'ljallangan. O'sha kursda sinov muddati platformasini birinchi kunda nima qilish kerak, 40 kunda nima qilish kerak, tartiblashtirish uchun nima qilish kerak, xodimni topshiriq berish uchun nima qilish kerak, hammasi shu kursda aytiladi. Zo'r aka. Endi o'sha kerak-keraklik uruviniga qarab deymizmi, o'sha tadbirkorlar uruviniga qarab qo'llab ketadi. Va bu narsalar juda sodda narsalar. O'sha bizda hozir 40 kunlik sinov muddat platformasi tayyor to'ldirilganda. Onlayn platformami yoki daftarda? Nima oti nima platformani oti? Inson platformasi deb nom qo'ydik. Yaqindagina tayyor bo'ldi bu narsa. Zo'r, zo'r. O'zingiz uchun qildingiz, birovlarga ham ilindingiz. Qildik, endi birovlarga ham do'st berish uchun tayyor qilib qo'yganmiz. Bu nima bu? Priloženiyemi bu, veb-sayt ko'rinishidami? Nima? Veb-sayt ko'rinishida. Ha. Veb-sayt ko'rinishida endi buni hali tashqariga ochildimi yo endi ochiladigan narsami? Biz hali tashqariga bermadik. O'zimiz joylaymiz ma'lumotlarni. O'sha oldin kanalda ishlatgan bo'lsak, Telegram kanalda, endi uni platformada ishlatamiz, uni kamchiliklarini to'g'rilaymiz va odamlarga beramiz. Shu kursimiz ichida HR darsida uni taklif qilib o'tib ketamiz ularga. Zo'r, zo'r. Shu narsa, ya'ni hamma o'zidan kelib chiqib qo'llasa bo'ladigan sodda narsalar. O'zi Steve Jobslarning mashhur gapi bor-ku. Bir qiyin ishni yalqov bir odamga bersang, uni oson yo'lini topib beradi deydi. O'zim ham yalqov odamlar turiga kiraman. O'sha sinov muddatida o'zim shu HR rolida ham o'zim bo'lib yurgan paytimda bu narsani qilganman. Men xodim bilan birinchi kunda kelib, rahbar sifatida qanaqadir salomingiz bo'ladi o'zingizni. O'sha narsani video qilib qo'yib qo'yganman. 100 ta xodim keladimi, 200 ta xodim keladimi, o'sha ko'rib oladi. 2 yil oldin qilgan videom hozir ham turibdi. Ya'ni xodimlar salomlashib, o'sha platformangizga joylashgansiz. O'sha platforma. Kelgan xodimning platformangizga do'stlik berasiz, tanishib deysiz. Shunaqami? Shunaqa. Zo'r ekan. Yana bitta statistika bor ekanda. Aha. Aksariyat xodimlar birinchi kunda o'zida, ya'ni yangi kelgan ish kunini birinchi kunida ishdan bo'shab ketishar ekan. Nimaga? Sababi qiladigan ish yo'q deb tuyular ekan. Va biz platforma shunaqaki, qo'liga checklist beriladi, bir 6-7 ta qiladigan ishi bor, oddiy ishlar. Xonalar bilan tanishish kerak, odamlar bilan tanishish kerak, bu yozib qo'yilgan. Xodim ketayotganda nimadir qildim deb ketadi. 7 ta oddiygina ish bo'ladi, ariza yozib direktor nomiga, pasport kopiyasini orqasiga. Nimadir qildim deb ketadi, keyingi kunga qiziqishni boshlaydi, agar u tartibli xodim bo'lsa. Ya'ni tartibga qiziqadigan xodimlar keyingi kunlarga qiziqishni boshlaydi. Aksariyat o'sha tartibli xodimlar hech narsa qilmagan deb tuyulsa, o'zi odatda xodim ishlatganlar biladi bu narsani. Birinchi kunda ketib qolar ekan. Zerikib qoladi. Zerikib qolar ekan. Xuddi doimiy ishi yo'q deb tuyular ekan. Bu narsani ham bizda oldini oladi bu narsa. Shunga kim mas'ul? Biznes egasi mas'ulmi? Ishga oluvchi odam mas'ulmi? Orientatsiya o'tishga, nimaga yoki boring yana sotuv bo'limiga biriktirib qo'ydingiz, sotuv bo'limining rahbari mas'ulmi yoki yonidagi ham kasablar mas'ulmi bunda orientatsiyaga? Ichkarida bitta xodimimiz bor. O'sha xodimni filtrlab suhbatdan o'tkazib, sinov muddatiga olib, o'sha polis shug'ullanadigan xodimimiz bor. Mana qarangda, 15 kishilik korxonada HR ushlash vigidnimi, ne vigidnimi degan savolda. Shu yaxshi savol bo'ldi. Bilasizmi, boshida aytdim, brend paketni ochishimdan maqsad biznes tizimlashtirish bo'lgan, tizimli biznes qurish bo'lgan. Ma'lum bir vaqt zararda yurgan bo'lsam ham, tizim qilish men uchun birinchi o'rinda bo'lgan. Shunda maza qilar ekansiz-da. 20-ta, 30-ta ortiqcha xodimni olib tashlaganman. Zararda bo'lgan anchagina. Keyin sekin-sekin tartiblashtirib, buni kerakli xodimlarni qo'yishni o'ylaganman. Endi savol, ya'ni bitta alohida HR olish shartmi? Bizdagi hozir HR deb aytayotgan, bu tashkiliy tuzilmada HR rolini biriktirib qo'yganmiz. U qo'shimcha nazorat ishiga ham javob beradi. Yana tashkiliy ishlarga ham javob berishi mumkin. Umuman olganda bitta faqat HR mas'ul. Ya'ni hozirdan ayta olaman, juda bir kuchli HR mutaxassis emas u. Prosta tashkiliy tuzilmada vazifani bitta qismini berib qo'yganmiz. Aslida HR ishi bo'lganligi uchun men HR deb nomlayapman. Shunaqa.
Qancha oxir savollar kelyaptimi? Hurmatli muxlislar, savollar bersak bo'ladimi degan savolni ko'rdim. Bo'ladi, bemalol savol 2 nuqta qilib savollarni yozinglar. Endi mana hozir 45 minut bo'pti. Shogirdlarimiz bunda qiladigan odati bor. Qisqacha bo'lmasa reklamaga navbat bersak-da, navbatdan keyin albatta sizlarning savollaringizga ham urg'u beramiz. Ketib qolish yo'q. Ungacha yoqsa like, yoqmasa dislike tugmasini bosasizlar. İnsan Trening va konferensiyalar o'tkazish uchun qulay va shinam. Andijon shahrining markazida joylashgan va barcha qulayliklarga ega bo'lgan inson mehrda. Trening bilan qanaqa mehrli. Taqdimotlar. Do'stlar, nimalar? Bir sekund. Nimadir fokus berish kerak bo'lgan savol bormi? Yo'q, buna problem yo'q. Bizdagi o'quvchilarga. Imkoniyatlar. Do'stlar, oxirgi savollar bormi? Çünkü diyalog yaxshi bo'lyapti. Diyalog yaxshi. Saytimizda ro'yxatdan o'ting va tadbir kuningizni band qiling. Hoziroq qo'ng'iroq. Qadrli tomoshabinlar, biz yana efirga qaytdik. Yana sizlardan kelayotgan savollarni ham birin-ketin o'qib, Bobur akamga eshittirishni boshlaymiz. Boyagina ustozimiz aytgandek, agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, savol 2 nuqta ko'rinishida beradigan bo'lsanglar, bizga oddiy live chatdagi fikrlardan tashqari savollarni ajratib olishimizga imkon yaratadi. Navbatdagi savolimiz Zabardast Yusupov akamizdan savol kelgan ekan. Assalomu alaykum. Tizimlashtiruvchi biznesmenni 90% ishlarini xodimlarga topshira oladimi? Tizimlashtiruvchiga kelibdi. Pareto qoidasini aytadigan bo'lsam, 80-20 qoidasi bor. 20% ishlar bor, bu biznesdagi strategik ishlar. 80% ishlar bor, bu operatsion ishlar, ya'ni biznes egasi qilish kerak emas, uni xodimlar qilish kerak bo'lgan ishlar. Agar operatsion tizim, ya'ni operatsion qismini tizimlashtirgan bo'lsangiz, o'sha 20% ishlar bilan band bo'lib yursangiz bo'ladi. Ya'ni agar savol to'g'ri tushungan bo'lsam, 90% topshirib olsa bo'ladi. Faqat tizimlash anchagina mehnat talab qiladi. Uni o'sha kerakli odamlardan o'rganib qilinsa yana ham osonroq bo'ladi. Bobur aka, o'sha ko'p tadbirkorlar keladi, ko'rsatuvlarda yoki o'zimiz gaplashganda eshitamiz. Haqiqatda ko'pchilikda balki yozib chiqqan bo'lishi ham mumkin proseslar. Har kuni operatsion ishlar yozib chiqqan. Ko'pchilikda eshitamiz. Ularni ijrosida muammoga duch kelamiz deydi. Ya'ni nazorat tizimi haqida bular gapirib o'tdingiz. Shunga siz o'zingizni yo'nalishingizda qanaqa yechim qilgansiz? Yozib chiqish birinchi ish. Endi uni ijrosini haqiqatda amalga oshirish va uni ustida kimdir nazorat qilib turish kerakmi? Shuni qanaqa tartibga solgansiz? Shu bo'yicha fikrlaringizni aytib bersangiz. Xo'p. Albatta, har bitta treningda yoki qayerdadir olgan kitobdanmi, olgan ideyangizni biznesingizda qo'llashingiz uchun nazorat bo'lishi kerak. Agar nazorat bo'lmasa, ishlash ehtimoli juda kam. Sababi bir statistika bor. 5% toifadagi xodimlar bor ekanki, ular nazorat qilasizmi, qilmaysizmi ishlaydi. Va yana ikkinchi toifadagi 5% insonlar bor ekanki, ular nazorat qilasizmi, qilmaysizmi ishlamaydi. Va 90% toifadagi insonlar bor, ular nazorat qilsiz ishlaydi. Bu dunyo bo'yicha statistika bu. Raqamlarda bitta-ikkita adashgan bo'lishi mumkin, ya'ni 1-2ga. Umuman olganda aksariyat qismi odamlar nazorat qilsa ishlaydi. Bu endi agar bizni hozirgi nima deydi mentalitetimizga qaraydigan bo'lsak, balki 99% ga to'g'ri kelishi ham mumkin nazorat qilsa ishlaydigan odamlar. Umuman olganda nazorat bo'lmasa ishlamaydi, hali aytganimizdek. Har bir instrument nazorati bo'lsa, keyin ishlaydi. Sinov muddatini oladigan bo'lsak, avvalambor biz o'sha checklistda yozganmizki, ichki tartiblarimizga ham kiritganmiz. Sinov muddatidagi xodim kun davomida nimani o'rgandi? O'shani onlayn ofis degan guruhimiz bor. O'sha guruhda gapirib berish kerak degan tartib qo'yganmiz. Va unga bitta kurator biriktirganmiz. Va baholash tizimimiz bor. Ya'ni bu keng narsa bo'lganligi uchun qisqa-qisqada tushuntirib berish qiyin. Hozir savolga ko'ra javob berilyapti. Ya'ni har kunlik baholash bo'ladi. 3 balli shkalada baholanadi. Ya'ni tartib bo'yicha kunini o'tkazganligi va tartibdan tashqari o'zini ko'rsatganligi sinov muddatidagi xodim. Va yana qaysidir kriteriyaga ko'ra 3 balli shkalada baholanadi va shunga ko'ra avvalo o'sha biriktirilgan kurator o'zi nazorat qiladi bu narsani. Kechpayt ball qo'yish kerak chunki. Bundan tashqari nima uchun biz audio shaklida gapirib berish kerak deganmiz. Har bitta kunlik o'rgangan ma'lumotini audio shaklida gapirib berish kerak. Sababi
biz nazorat qilishimiz osonroq bo'lishi uchun bir. Ikkinchisi o'sha audio qilib gapirib berish mas'uliyati bor bo'lgan xodim o'qiyotganda e'tibor bilan o'qiydi. Kerak bo'lsa 2 marta qaytarib o'qiydi yoki videoni 2 marta qaytarib ko'radi. Nimaga? Kech payt audio qilib gapirib berishim kerak shu tushunganlarimni. Va miyasida mixlanishni boshlaydi o'sha ma'lumotlar. Ya'ni shunchaki o'qib o'tib ketmaydi-da, sizni bergan ma'lumotlaringizni tezroq o'qish bilan, ya'ni miyaga kirgizish bilan korxonangizga tezroq foyda keltirishni boshlaydi. Ya'ni 6-7 oyda ko'nikish mumkin bo'lgan holda 1 oy ichida natija berishni boshlaydi. Nazorat shu usulda qilamiz. Abduqahhor Nuriddinov akamiz savol yo'llagan ekanlar. Assalomu alaykum. Savol: halol, tajribali, haqqi xiyonat qilmaydigan xodim, siz aytgandek tizimga tushmasa, negativlik bo'lsa, u xodim bilan qanday muomala qilinadi? Javobingiz uchun rahmat. Xo'p, rahmat, yaxshi savol beribdilar. Xo'p. Avvalo, halol, qanaqadir qadriyatli xodim bo'ladigan bo'lsa, lekin siz tartib tizim o'rnatyapsiz u xodim bo'ysunmayotgan bo'lsa, demak siz tizimni yaxshi tushuntirib bera olmayapsiz. Chunki tizim nafaqat rahbarga, xodimlarga ham foydali. Sababi tartibsiz ishxonadan ko'ra tartibli ishxona har qanday xodimga yaxshi. Agar u taqvoli, yaxshi xodim bo'ladigan bo'lsa, yana ham sizdan ko'ra yaxshiroq tushunadi va yoningizga kiradi. Shu tartibni birga o'rnataylik deydigan bo'lsa, sizga yordamchi bo'ladi. Ya'ni siz uni foydasini tushuntirib berishingiz kerak. Misol uchun men qanaqa tushuntirgan bo'lardim. Bizga xodimlar keladi deylik. O'zi umuman xodim bitta korxonaga kirayotganda nima uchun keladi? Masalan, sizga savol. Nima uchun keladi? Shu korxonani rivojlantirish uchun keladi deb javob berasiz odatda. Shuning uchun oylik olyapti. Va shu oliy maqsadi ham shu, ya'ni shu korxonani maqsadlariga qo'shilib kirgan bo'lsa, ya'ni qiziq. Demak, shu korxonani har bitta foydasi, korxonaga qilinishi kerak bo'lgan har bitta foyda uni ham foydasi. To'g'ri. Nimadir buzilib qolsa, aslida uni vazifasi emas bo'lsa, bu agar vaqtida tuzatilmasa u hammaga zararmi? Savol. Hammaga zarar. Chunki o'sha sabab bitta xodim yo'qotiladi, bitta mijoz yo'qotilishi mumkin. Yoki katta bir muammo kelib chiqishi mumkin, brendga ta'sir qilishi mumkin, e'tiborsiz o'tib ketib bo'lmaydi. Xuddiki kemada bir jamoa ketyapti, kemada ketyapti hamma. Kemani bir chekasi teshilishga yaqin bo'lib turibdi yoki kimdir teshyapti. Hech kim bemalol bo'lish kerak emas, chunki u kema g'arq bo'lsa, faqat bitta rahbar. Butun boshli jamoa g'arq bo'ladi. Ya'ni siz tizim qurayotganingizda, tartib qurayotganingizda o'sha narsani tushuntirib bera olsangiz, ya'ni bu faqat rahbarga emas tizim. O'ziga ham foydali. Hammaga foydaliligini tushuntirib bera olsangiz, bo'ysunmasdan iloji yo'q. To'g'ri. Zo'r. Yana bir narsada mana o'sha suhbatimiz boshida, ya'ni o'qitish tizimini ham aytib o'tdingiz-da, chunki mana haqiqatda kompaniyaga xodim faqatgina oylik uchun emas, o'sha joyda oyligidan tashqari bir qanaqadir bilim olay, ya'ni kelajakda kompaniya bilan birgalikda ham bilim saviyam o'ssin degan ichida qanaqadir ambitsiyasi bo'ladi. Shuni mana sizlarda o'zingiz tajribangizdan chiqib kelib qanaqa yo'lga qo'ygansizlar? Ya'ni aytaylik, kompaniya ertaga 5 emas, 10 ta filial ochmoqchi, lekin uni boshqara olishi, uni to'g'ri haligi nima deydi, plangasidan tushirmasdan olib ketish, bu o'sha xodimni tajribasi, bilimiga ham borib taqaladi. Uni ham tengdan nega ustirib borish kerak? O'shani sizlar qanaqa yo'lga qo'ygansizlar? Shu haqida ham bir gapirib bersangiz. Xodimlarni o'qitish masalasi bo'yicha bilimini oshirish. Avvalambor bu juda qiyin narsa, chunki har qancha o'qitganingiz bilan ba'zilar unchalik kirgizmasligi mumkin, miyaga olmasligi mumkin. Iloji boricha tajribaliroq xodimni olgan yaxshi har bitta soha bo'yicha. Lekin biz alohida vazifalar beramiz, alohida treninglar tashkil qilamiz, treninglarga yuboramiz xodimlarni. Har bittasini lavozim bo'yicha, kimdir reklama bo'yicha mas'ul, kimdir o'sha HR bo'yicha, kimdir boshqaruv bo'yicha direktor bo'ladigan bo'lsa agar. Ya'ni har bitta xodimni o'sha kerakli bilimlarini oshirish uchun o'qitib turamiz. Buning uchun ko'p ustozlarimizdan foydalanamiz. Videolar beramiz, eng arzon shakli. YouTube'da video juda ko'p. Alohida vazifalar qo'yamiz, bizdan nima ketdi, xodimdan ham nima ketdi, yarim soat vaqt ketadi video ko'rib, tushunganingizni aytib bering deymiz. Oddiy shu qaytalanadigan bir vazifalarimizda turadi ba'zi lavozimlarga. O'sha o'zingiz lavozimingiz bo'yicha yangi bir bilim olib, YouTube'dan o'sha tushunganlaringizni aytib bering degan vazifa turadi. Bu bir oyda bir har bitta lavozimga qo'yib tursak bo'ladi masalan. Yana savollar keldi, men ham xo'p siz o'qiyman. Zumrat Azizman savollari menga. Yoqdi, ko'pchilikka qiziq. Assalomu alaykum. Ishchi olishimizda nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Bitta omil bilan, yo faqat oyligiga qarab, faqat sizga qarab, faqat qadriyatiga qarab. Mana tajribangizdan o'zingiz tavsiyalaringizni aytsangiz. Xodim olishda
biz şu paytgacha ustozlarimiz aytishgan, birinchi o'rinda nima muhim desa, uni qadriyatimi yoki mutaxassisligimi. Agar mutaxassisligi kuchli bo'lsa, u qadriyati yaxshi bo'lmasa, bir kun kelib pand beradi baribir. Shuning uchun birinchi o'ringa qadriyatini qo'ygan yaxshi. Lekin qanaqa qilib aniqlab olsa bo'ladi uni qadriyatini, deydigan bo'lsak, uni o'sha biz platformamizga bir 20 dan ortiq savollar tuzib chiqqanmiz. Savollar bu qanaqadir osmondan olingan narsalar emas, shunchaki insonni ichki dunyosini bilib olsa bo'ladigan savollar bor. Misol uchun psixologiyada bir narsa bor ekan, inson rost gapirishi bilan yolg'on gapirish ohangi boshqacha bo'lar ekan. Shuning uchun biz savollarni ichiga oddiy-oddiy savollar qo'shganmiz. Masalan, orzuingiz nima? Yoki qaysi mashinani yoqtirasiz? U savollarga javob berishda yolg'on gapirish ehtimoli juda kam bo'ladi. O'sha savollarga javob berib, orasida yana boshqa-boshqa savollar bor. Qanaqa mutaxassisligi bo'yicha, o'sha qadriyatlari bo'yicha aniqlab oladigan savollar bor. Va bilamizki, ikki xil ohangda bo'lsa, buni psixolog bo'lish shart emas bilish uchun. O'sha eshitib chiqqandan keyin bilinadi. Bu bizda aniq. Bu zvukovoy javob berish kerak. Telegramdami yo nimada u? Telegramda bizda odatda o'sha platformamiz har bitta berilayotgan narsani ovozlida olishga qaratilgan. Hozir agar imkon bo'lsa, bizning kanalimiz bo'lsa-gan bo'ladi. Nima ma, Rustamjon, uni bularni kanallarda yoki platformalarga ulanish imkoniyati bor bo'lsa, aytasizlar, yo'q bo'lsa, qisqacha keyin reklama paytida tushuntirishimiz kerak. Hozir yo'q deyishyapti. Bo'lmasa savol javob qo'yaylik, chunki texnik tomonlama kuttirib qo'ymaylik. Zo'r nima bo'ldi-da, menda hozir hozir gapirayotgan paytingizda bir fikr keldi-da, ko'pchilik aytadiki, xo'p, men ish qilishni bilaman-ku. Masalan, Hasan akamga o'xshagan odam bor. Tabiati ish hal qilaveradi, lekin men tizimni, protsessni, bir narsani qilishga sabri yetmaydigan insonlar. Tabiatan shunaqa. Mana sizni tabiatingiz bu ko'zingiz ekan-da. Har qanday narsani erinmasdan tizim qilishni yaxshi ko'radigan odamlar tipaji bor. Menda ham bir xil narsa bor. Tizimli yanda shu yaxshi ko'raman. Hasan akam tizimiga qaramaylar-da, masalan, tap-tap-tap ish hal qo'radilar. Aytaman, o'z hal qiladigan ishim men tizimga qo'yishim kerak deyman-da. Ya'ni biznesda birlamchi narsa tizimmi yo savdomi degan savol paydo bo'ladi-da. Esan hozir tizim qilguningcha tayyor savdo bor deyish mumkin kimdir. Men ham tizimga vaqtimni qaratamanmi, boshqaga qaratamanmi deydi-da. Insonni tabiatini men hozir joyida bir aytayotgan paytda unaqa tabiatli inson bor, bunaqa tabiat. Sizning tabiatingiz maza qilar ekansiz tizim qilishdan. Tizim qilsangiz uzoq muddatda yaxshi. Ishni hal qiladigan odam, masalan, tadbirkor odam bor, tizimi yo'q, lekin asosan sizga qilib yaxshi pul ishlashi mumkin. Mana shuni balansi qattaligini munosabatingiz qiziq menga. Husan aka, sizni bu savolingizga o'zingizni javobingiz bilan javob bersam mayli? Bemalol, ha. Esingizda bo'lsa, Westminsterda darsga kelgandingiz biz qatnashchi bo'lib qatnashgan edik anchagina infaktor endi boshlangan paytda sizda bir narsani aytib bergandingiz bir bola bor ekan dadasi ish buyuribdida shu daraxtlarni aralab qo'ygan degan ekan va soat 11 da ertalab deyiliga 11 da bitta qo'shnisi chiqib ketayotganda bola aralab o'tirganmish va abeddan keyin qaytib kelsa haligi bola g'ich qilib aralab o'tirganmishda keyin qaytayotganda kishi balki abetini qilib chiqib yana so'ragan yana g'ich qilib o'tirgan bo'ladi u boladan so'ragan shu arrani ovozidan bilib turibmanki arra o'tmas shuni o'tkirlab olsang bo'lmaydimi deb savol bergan ekan qo'shnisi shunda hozir o'tkirlashga vaqtim yo'q tezroq o'ynashim kerak shuning uchun o'tkirlamasdan aralayapman bundan o'zingiz aytib bergansiz sizda bor ustoz yaxshi bundan qissadan hissa shuki aslida o'tkirlab olganda tezroq aralab olsa bo'lardi tezroq aralab tezroq o'yinini o'ynasa bo'lardi bunda o'zi tabiatan men ham juda mayda ishlardan qochadigan erinchoq odamman lekin o'sha siz aytgan gaplaringiz balki ta'sir bo'lgandir bu tizim qurishga har doim vaqt ketmaydi bir marta qilasiz shuning uchun ham tizimni qanchadir e'tibor qaratib qilib qo'yish kerak deb o'ylayman tizim har doim qilinadigan ish emas shuning uchun ham birinchi tizimni qurish kerak endi aslida savdo muhimmi tizimmi deydigan bo'lsak agar bu yoqda tizim quraman deb zararda ishlaydigan bo'lsangiz boshqa biznesingiz bilan yopadigan imkoniyatingiz bo'lsa tizim yaxshi biz shunaqa qilganmiz undan tashqari agar yo'q unaqa bu yoqda imkoniyatingiz yo'q birinchi savdoni kuchaytirib pulni to'plab keyin tizim qurganingiz yaxshi chunki zararga kirib
boshqa bir yomon holatlarga uchraydi. Nimaga ham buni aytdim? Hasan akamni yaxshi nimalari bor. Kim idealni qilib keyin boshlayman, hamma tizimni qilib keyin boshlayman degandan ko'ra, ni idealni bo'lsa ham suvdani yuritib oling. Suvdingizni barakasini hisobidan keyin kabi ko'zlarni tizimlashtirib, boshqalashtirib boring deydigan nima ham bor. Mani nazarimda mana kichkina korxonalar, tadbirkorlar, boshqalarda shu evolyutsion variant yomon emas. Ko'rdingiz, muammoga duch kelishi boshlayapti. Nima yechim bor ekan? Men ochig'i sizni bugun taklif qilishimizni nimasi ham shu yerda. Boshladik, boshqa qildik, lekin muayyan paytdan keyin shu ruchnoy upravleniye bizga bor bo'lsak, ish bor, bizga yo'q bo'lsak, ish yo'q. Mana yaqinda bir do'stimiz akamizga yuring, bir maza qilib, bir hafta ekzekutiv safarga Yevropaga birga borib kelamiz. Yo'qsin aka, men ketsam bo'lmaydi, taqada qulaydi deydi-da. Hamma ish menga bog'langan deydi-da. Kechasi 11-12 gacha qolib, kassani yig'ib, hisob-kitob bilan qanot qilaman. Charchab 1-2 xuftani xulayman, ertalab yana 6da turib borib, do'konni o'zim ochishim kerak deydi-da. Mana bu tizim yo'q insonning muammosi. Ya'ni siz bizlarni ko'rib turgan insonlar, agar siz ham ertaga shu akamizga o'xshagan, siz bo'lsangiz, ish bor, siz yo'q bo'lsangiz, ish o'ladigan holatda bo'lsangiz, bu yomon signal. Buning uchun tizim kerak. Kadrlarni jarayonini tizimlashtirish. Moliyaviy tizim muhim. Men hozir joyida bir reklama qilib ketay, xudo xolasa kelasi hafta 27-chi iyul kuni chorshanba bo'lar ekan. Mening xodimlarim ham sunikas ancha bo'ldi chiqmagansiz, shu moliya bo'yicha mana shu infaktorda ham tizimlashtirib yuribsiz. Shuni bo'lsa edi, men o'zi tabiatim perfeksionistman. Yo'q, hali men o'zim zo'r bilmayman. O'zim kamida 2-3 ming dollarga kurs sotib oldim. Ukrainadan, boshqadan o'shalarni o'rganib, qanaqa 25 yillik tajriba bor, lekin tushunyapmanki, tizim kerak. Chunki loyihalar ko'payib ketyapti. Bilasiz-ku, mana infaktor loyihasi ham 50 kvadratdan, 200 kvadratdan, 500 kvadratdan 1500 kvadrat bo'ldi. Hozir jalinga loyihasi praktikum, intensiv, ekzekutiv, kommersiya, efir, boshqa ketgan. Hammasini tizim qilmasak, kasha bo'lib ketadi. Bizga bor bo'lsak, savdoda ishda baraka bor, bizga yo'q bo'lsak, ishda baraka yo'q. Hasan aka, siz savdoni qo'yating, men endi hammasini chiroyli tizimga qo'yishim kerak edim. Moliyaviy menejment yoki shu biznes egalari nimani bilish kerak? Birlamchi narsa, nimani bilishim kerak degan savol muhim. Endi uni qanday qilaman, kim bilan qilaman, kim qilib beradi, o'zim qilamanmi, outsource qilamanmi, jamoa qo'yamanmi deydigan savollar bor. Ya'ni siz hozir kadrlar boshqaruvi haqida gapirayotgan bo'lsangiz, agar sizlarga biznesingizlarni o'sha biznes egalari va sheriklar uchun moliya boshqaruvi yoki moliya anatomiyasi degan bir kurs qo'ydik. Qiziq bo'lsa, infaktor botiga kiringlar, albatta tavsiya qilaman. Hatto Hasan aka bilmaydigan narsalar bor-da. Hasan aka, men boshimni qotirmayman, nima bo'ldi? Yaxshimi, qatga boshim kerakligini aytgan deydi. Moliyani tizimlashtirish haqidagi bilimimiz bor. Hozir mana sizdagi kadrlarni tizimlashtirish ham evolyutsion muhimligi. Ya'ni pul kelib tursa, kadrni nimasini ham chiroyli relsga qo'yasiz. Ana akamizga 2da uxlab, ertalab yana 6da bomdodda turib charchab qolmaysiz. Bu tizim yo'qligini, muammosini men sal ko'proq gapirdim. Muammosi nimadaligiki, biznes egasi, xudo asrasin. Xudo asrasin. Charchab, koronavirus ko'rdik, boshqa o'lsa biznesi ham o'lish kerak emas. Eng yomon risk shu yerda. Biznesi faqat ishlab, charchab, organizm charchab, shuni ortidan 10 ta, 20 ta, 50 ta inson bola chaqasini boqadi. Shuni ortidan sizning oilangiz, farzandlaringiz rizqi nasibasi. Siz charchab yiqilsangiz, biznes yiqilish kerak emas. O'shaning uchun Bobur akamni kadrlarni boshqarishdagi tizimlar kerak. Boshqa insonlarni boshqa faoliyatdagi tizimlarni bilishga bo'lgan ehtiyoj bor. Endi sal ko'proq gapirdik, o'xshatish ma'noda, nimaga kerakligini bilsak, endi qanday qilishim kerak, nimani qilishim kerak degan savollarni bilishga ehtiyoj bor. Kommentariyangiz bo'lsa aytasiz, bo'lmasam javob ham qo'shimcha qilaman. Qo'shimcham bor. To'g'ri narsa aytdingiz. Avvalo o'zi aslida tizimni moliyadan boshlash kerak deb o'ylayman, chunki biz o'zimiz ham brend paketda qanchadir muddat foydadamizmi, zarardamizmi, o'zi nol nuqtamiz qaysi, shuni bilmasdan yurganimiz evaziga juda katta bir vaqtlarimiz zoya ketgan. Shuning uchun sizni darsingiz menimcha eng birinchi o'rinda, hozirgi kunda menimcha tadbirkorlar bilishyapti bu narsani. Eng birinchi o'rinda moliya tartibga solinishi kerak.
biz o'sha 1 yil davomida moliya bo'yicha mutaxassis ishlatganmiz. Anchagina qimmat turgan bo'lsa ham shuni ishlatishga majbur bo'lganmiz. Undan keyin o'zi aslida tizimlarimiz ish berishni boshlagan. Chunki moliyangiz tartibsiz bo'lsa, boshqa tizimlar ham ish berish qiyin bo'ladi. Shunaqa. Shuning uchun ham boshqalarga biznesda qoni pul bo'ladi. Pul kelib tursa, kalla yaxshi ishlaydi. Pul kelib tursa, yaxshi tizim qilasiz. Pul kelib tursa, yaxshi jamoani olasiz, yaxshi oylik berasiz. Yaxshi premiya berasiz. Javohir savollar ko'p-a? Savollarni o'qiylik. Xo'p, Jamshidbek Yakubov akamizdan savol kelibdi. Savol: Bobur aka, bizada bozorda ish olib boramiz. Xo'p, bozorda optima chakana savdo bilan shug'ullanishar ekan, xodimlarni qanday tizimlashtirsam bo'ladi? Oldindan rahmat debdilar. Xo'sh, bozorda do'kon bo'ladigan bo'lsa, do'kon ekan shunda magazin. Bozorda shug'ullanishar ekan. Shu do'kon, apteka yoki kiyim-kechak magazini shunga o'xshagan sohalardagilarga bir maslahat bermoqchiman. Biznesingiz nima desa, shu do'kondagi xodimlarni tasavvur qiladi. Men ko'p kuzatuvlarimda shunaqa bo'lishgan. O'zi bitta sotuvchim bo'lsa, bitta artib yurishga mas'ul bo'lgan uborchisi bo'lsa. Faslida bir kuzatuvlarimizda, YouTube kontentlarimizda ham bir yangilik qilish maqsadida bugun Xudo xolisi ustozlarimiz bilan ochiq formatdagi savol-javob rubrikasini yana davom ettiramiz. Agar esingizda bo'lsa, top menejerlar bo'lish kerak. Ularda alohida nazorati bilan shug'ullanadigan, ularda moliyasini kontrolga, nazoratga oladigan va umuman olganda ofis xodimlari alohida bo'lishi kerak va ofis alohida bo'lishi kerak. Mayli, chiroyli qilib ofis olib chiqing demoqchi emasman. Bitta top xodimlarni sekin-sekin shakllantirib borish kerak. Ungacha tizim qurishni tasavvur qilish qiyin. Shunchakigina mas'ul xodimlar qo'yib qo'ysin, bo'lmasa bitta do'konni o'zida tartib o'rnatish kerak bo'ladi. Bu oddiy narsa, buni bir alohida nima qilish shart emas. Kim sotuvga mas'ul, kim polatishga mas'ul, shuni qilish kerak xolos. Agar faqat oddiy do'konda bo'lsa agar. Ya'ni kengaytirmoqchi bo'ladimi? Mayli, agar foydada bo'lsa, zararda bo'lmasa, bu biznes sekin-sekin o'sha kerakli xodimlarni to'plab, top menejerlarni yig'ib, keyin kengaytirish kerak. Shunda tizim kerak bo'ladi. Ungacha menimcha tizim kerak bo'lmaydi. Rahmat. Navbatdagi savol Bek Ne'matov akamizdan savol kelibdi. KPI biznesda qanchalik ahamiyatga ega? Biznes tizimiga asos qilib KPI ni olsa bo'ladimi debdilar. O'zi KPI mavzusi bizning mavzuga juda ham kirmaydi, lekin umumiy fikr berib o'tib ketaman. Shu paytgacha ham hozirda tadbirkorlar shunchaki aklad beradi xodimlariga. Ya'ni fiksirovaniy oylik. Shuning evaziga har qanday yaxshi xodim bo'lsin, o'zini qarindoshi bo'lsin, qo'shnisi bo'lsin, insofli bo'lsin, farqi yo'q. Insonda motiv bo'lmaydi. Shashtisi so'nib qoladi. Baribir ishlasa ham ishlamasa ham o'sha pulni oladi. 3 milliondir, 5 milliondir. O'sha natijasiga qaratilgan oylik, o'sha ishbay yoki KPI'larga bo'lib qo'ygan bo'lsa, unda ko'proq o'sha xodim ishlashiga olib keladi. Nega sizning yo'nalishga kirmaydi? Qaytaga shunga kiradi-yu kadrlar. Aslida HR ishi, lekin aynan KPI qismida juda bir chuqur kirishmaganda, ya'ni. Umumiy tushuncham shu. Ya'ni har bitta lavozimga KPI'larni qanaqa qilib belgilab chiqiladi, u narsani men to'liq bir ilmini bilmayman, lekin sotuv bo'yicha bilaman. Sotuv bo'yicha KPI'da oladigan bo'lsak, pog'onalar qo'yish kerak. Masalan, ma'lum bir summa sotuvgacha o'sha aklat, minimum aklati bor, 1 milliondir, 500 mingdir o'sha aklati bor, shuni oqlash kerak. Aytaylik, 10 million savdo qiladi, o'sha aklatini oqlagan bo'ladi. Va keyingi 50 milliongacha bo'lgan savdosidan 1% oladi. O'sha 50 milliondan oshirib 100 milliongacha bo'lganidan 2% oladi va 3-4 pog'onalarga bo'lib qo'ysa bo'ladi. Nimaga? Natija ko'proq oxiriga bo'lish kerak. Ya'ni 100 milliondan oshsa qanchadir foizi ko'proq o'sha 100 millionga chiqish kerak oy davomida. Oxirida ko'proq natija bo'ladi. Ya'ni birinchi 10 milliondan keyin 1% tonib turadi. Aytaylik bitta sotuvdan 50 ming, 100 ming tushib turadi. Oxirrog'ida 500 ming, 600 ming tushadi bitta sotuvdan. Misol tariqasida. Ya'ni KPI'da shu oxirrog'iga ko'proq natijani qo'yish kerak. Boshida natijani olsa yana ishlamay qo'yadi. Xo'p, mana Kubik Rubikdan savol kelibdi. Bitta xodimga ko'p vazifani topshirsa, bu muammo chiqarmaydimi? Har sohani chala bilgandan ko'ra o'z ishini mustahkam biladigan xodimlar yaxshi emasmi, debdilar. Xo'sh, bitta xodimga men eshitishim bo'yicha 7 tagacha vazifa topshirsa bo'ladi. Bu o'sha statistika yoki shunga o'xshagan bir ma'lumot bu. Mutaxassislarning ma'lumoti va o'sha o'zining lavozimiga yaqin sohaga bo'lish kerak. Ya'ni sotuvchi bo'lsa, unga nima deydi? HR vazifalarini yoki nazorat vazifalarini qo'yish sal noqulayroq bo'ladi.
yoki boshqaruvchining vazifalari. Sotuvchiga yaqinroq bo'lgan reklama yoki shunga o'xshaganini berib qo'ysa, bo'laversa kerak ya'ni bo'ladi. Ya'ni o'sha lavozimiga yaqinroq bo'lgan sohalarni 7 tagacha bersa bo'ladi. Shuncha javob beradi. Zo'r, men ham joyda qo'shimcha qilishim mumkin. Biznes kichkinaligida mana hatto infaktor loyiha kichkinaligida istalgan oddiy tijorat, oilaviy korxona bo'ladi. Kichkinaligida xohlasa xohlamasa 3 kishimi, 5 kishim bo'lsa, bu universal savdo bo'ladi. Yoki tadbirkor o'zi biznes egasi ham o'zi bo'ladi, sotuvchi ham o'zi bo'ladi, zakupchi ham o'zi bo'ladi, skladchi ham o'zi, shopper ham o'zi, kerakcha xonasini tozalaydigan ham o'zi bo'ladi-da. Chunki biznesi daromadi hozircha kichkina bo'ladi. O'zi alib oylikka ishlaganidan ko'ra men tadbirkorlikka o'tganim yaxshiroq deydi. Oylik 3 million topsam yoki buncha topsam, tadbirkorlik qilsam, olaman, sotaman, xarajatlarimdan tashqari men sal ko'proq daromad topar ekanman deydi. Sal barakasi ko'proq bo'lsa yoniga boring, yana birinchi oila a'zolari bilan boshlanadi. Sal funksiya kengayadigan bo'lsa, keyin sekin-sekin futbol jamoasiga o'xshab, kimdir san napadeniga qara, san varatiga qara, san zashitiga qara, san kontrga qara deydigan holat bo'ladi. Men o'zimni bilmayman, shaxsiy fikrim bir hech bo'lmasam shu bir 10 ga yaqin, 10 ta 11 ta bo'lganingizda futbol komandasiga o'xshab, varatar funksiyasi san varatasan. Keyin nimaga faqat golni ushlashga mas'ulsan. Borib yana bo'sh bo'ldim, zerikib qoldim deb gol urishga borishing kerak emas. Deydigan buni qilishing mumkin, buni qilishing mumkin emas. Buni hech mumkin emas emas. Chiqsang oyog'ingni sindiraman deydigan holatdagi darajada, ya'ni ishtirofli holatlargacha aytilish kerak, yozilish kerak. Masalan, futbolda hammani funksiyasi qanaqaligini har bir inson tasavvur qila oladi. Biznesda ham aslida shunaqa narsa. Sen sotuvga mas'ulsan, sen skladga mas'ulsan, sen hisob kitobga mas'ulsan, sen SMMga mas'ulsan, hamma o'zining funksiyasini bilish kerak. Bo'sh qolding, davay, borsan ham buni qilgin, bo'sh qolding, davay, sen ham buni qilgin desa, kichkinalikda balkim bo'lar, lekin kattalikda unumdorlik bo'lish uchun, katta etapga chiqish uchun, hamma o'zini bir ishini zo'r qilish uchun konveyer tizimiga o'xshagan bir menimcha boshqaruv tizimi bo'lishi kerak. O'shaning uchun men o'zimni shaxsiy fikrim nima bo'lsa, shu futbol jamoasi uchun jamoaning 10 ta bo'lgan paytda uji tizimga keltirishingiz muhim. Endi buni copy paste qilib bugun bu 10 ta, ertaga xuddi shuni olib 2-chi filial qilaman, 3-chi filial qilaman, 4-chi filial qilaman desiz, yozilmagan bo'lsa, reglamentda bo'lmasa, siz bor joyda baraka bo'ladi, siz yangi joy ochsangiz, eski joyingiz qulab tushish ehtimoli bo'ladi. Shunaqa risklarni ko'pini ko'rganmiz tadbirkorlarda. Qo'shimchangiz, kommentariyingiz bo'lsa shu fikrlarga, marhamat. To'g'ri, yo'q, yaxshi fikr bo'ldi, hali savollarga to'ldirish bo'ldi sizning fikringiz. Rahmat. Mo'g'anda o'sha boshlanishida bir nechta vazifalar berishdan qo'rqmang. O'sha aralashtirib qo'ymasangiz bo'ldi. Masalan, o'sha sotuvchiga kassirlik berib qo'ysangiz, o'sha ham o'zi sotuv qilib, ham kassani kirim qilib, o'g'irlik qilish ehtimoli ham bo'lib qoladi. Shuning uchun sizning fikrlaringiz to'ldirish bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Endi kichkina do'konlarda, masalan, uy oldidagi do'konda ham o'zi sotadi, ham o'zi kassa ko'radi, ham kissachot qiladi, ham topshiradi. Shunaqa. Sal kattalashsa, hisob kitobda shubha, o'g'irlik, sharoit bo'lmaslik uchun bo'linadi. Sani vazifang bu, sani vazifang kassaga mas'ul. Yoki hatto buxgalteriyada buxgalter bilan kassir roli alohida bo'ladi. Kichkina do'konlarda, kichkina korxonalarda buxgalter ham o'zi, kassir ham o'zi, HR ham o'zi, kadrovik ham o'zi, hammasi o'zi bo'ladigan holatlarni ko'ramiz. Shuning uchun mana fikrim, o'smoqchi bo'lgan odamlarga albatta tizimni o'ylash kerak. Shu narsani sizdan, bizdan bitta bo'lsa ham ko'proq yetgan insonlarda ishlab ko'rib, bugungi ko'rsatuvdan mayli nimadir qoniqish hosil qilsam qilmasam, lekin bitta yaxshi gap olsam ham mani kashrugimda, mani bagajimda shu bilim bor, ertaga zo'r gap bo'ladi. Endi o'smoqchiligimda shu kerak ekan deydigan ma'noda chiqishi mumkin bo'ladi. Javohir, keyingi savollarni o'qiymiz. Xo'p bo'ladi, ustoz. Shuhrat Nazarov akam savol yo'llabdilar. Utechka kadrovdan qutulish uchun qanday yo'l tutish lozim debdilar. Xodimlar ketib qolishi. Xodimlar ketib qolishiga 8 ta sabab bor. Birinchisi shartnoma qilmaslik. Va bu shartnomani shunchaki oddiyligi qog'oz to'ldirish sifatida emas, uni noto'g'ri qilmaslik ham bor. Bu ikkinchi sabab bo'lsa, ya'ni shartnoma qiladiganlar ham bor, lekin noto'g'ri, faqat buxgalteriya uchun qiladi. Ya'ni to'g'ri shartnoma qilish. Uchinchisi korporativ madaniyat yaxshi bo'lmaganligi uchun ham ketib qoladi. Ya'ni jamoa yaxshi emas bo'lsa ham xodim ketib qoladi. U jamoani yaxshilashtirish o'zi alohida mavzu, u ham bir necha turlarga bo'linib ketadi. Masalan, shu qanaqa qilib yomon jamoani, ya'ni yomon madaniyat shakllangan jamoani yaxshiga o'tkazish mumkin. O'zi yomon deganda nima tushuniladi?
Yomon deganda bir nechta korporativ madaniyat kasalliklari bor. Rahbar orqasidan gapiradi, har xil qiliqlar qiladi, o'zaro urush-janjallar bo'ladi, kamanda-kamanda bo'lib bir narsalar qilishadi, mijozlarga e'tiborsiz bo'lishadi. Bu narsalar o'sha madaniyatni, korporativ madaniyatni chatoqligini. Ya'ni shu narsa bo'lsa ham xodimlar ketib qolaveradi, chunki tartibli, vijdonli xodimlar bunaqa joyda ishlamaydi o'zi. Bu ham uzun mavzu. Keyingi sababi o'sha ota-onasi sabab bo'ladi. Va bir nechta sabablari bor. Endi hammasi bir-biriga bog'liq. Hammasi tizim ichida ko'rib chiqiladi. Zarif Abdullayev akamizdan savol keldi. Men ishchi olgandim. Vaqt o'tib, do'konda kamomat chiqdi. Buni mas'ul xodimga yuklash kerakmi? Buni endi moliya bo'yicha mutaxassislar balki yaxshi o'rgatsa kerak. Ya'ni har bitta Ümit aka menimcha Ishmuhammedov bo'yicha ancha yaxshi mutaxassislar, ulardan alohida o'rgangan yaxshi deb tavsiya qilaman. Endi o'g'irlikni yopish uchun o'sha moliya tizimini to'g'ri qilish kerak. Ya'ni kim pul bilan shug'ullanadi, kim pulni oladi, qabul qilib oladi, qayerga yoziladi u. Ya'ni shunaqa tizim qilsa bo'ladimi? Umuman o'g'irlab bo'lmaydigan tizim desa bo'ladi. Men shu narsani ko'rganman. Buni avtomatizatsiyalardan foydalansa bo'ladi masalan. Hozirda rosa ko'p chiqayotgan avtomatizatsiyalar bor. Misol uchun Basco bo'lishi mumkin. Shu narsalar anchagina tartibga soladi. Ya'ni har bitta lavozimda o'zini akkaunti bo'ladi. Pul kirgizgandan keyin u qabul qiladi. Kassir o'z qabul qiladi o'sha paytda. Qayerda pul yo'qotish bo'lsa, bilib olsa bo'ladigan tizim qilsa bo'ladi. Har bitta jarayonda hisobga olib tizimlashtirsa bo'ladi. Sal kattaroq korxonalarni misol qiladigan bo'lsak, Karzinkaga borsangiz, har bitta xodimni o'zini roli bor. Ya'ni polkiga qo'yuvchi roli bor. Zakovshina roli bor, go'shchina roli bor, yoki masalan kassada turgan odamni roli bor. Shuning uchun kassir faqat pulni qabul qiladi, shtrixni nima qiladi, hali beraveradi. Kassir tushgan pul bilan uni haligi buxgalteriyadan olinadigan kassani yig'ib oluvchi har kunlik haligi kunlik sverkani qiladi. Kichkina korxonalarning muammosi rahbar yoki biznes egasi men shuni tizim qilaman, men ketsam, palman tagida yotsam bu qilib foydani beraveradi. Xodimga o'g'irlashga sharoit yaratildimi? Xodim o'g'irlash ehtimoli bo'ladi. Juda boring yana yo'q, men ishonaman bu halol yigit, bu besh mahal namoz o'qiydi deydigan odamingiz, faras qiling, uyida bugun kechqurun ayoli adasi surochini dori olib keling dedi. Siz kassaga topshirgansiz. Oyligi 5-da keladi. Bugun 20-chi yoki 23-chi slot. Dorisiga, bolasining dorisiga yetaylik 100 ming yoki 300 ming pul kerak. Siz kassadan shunday ey xudo shunday ertalab qo'yaman deb 100 mingni oldingiz. Oldi, kechqurun oldi, borib dorisini bolasi olib keldi. Ertasi kuni borib hali amallab uydan olib kelib ham qo'ydi dedi. Qaradi, hech kim sezmadi. Yana bir kun shunaqa ehtiyoj paydo bo'lib, adasi kelishida mayda-chuyda olib keling dedi. Yana boring, yana 100 mingni oldi. Olib ketdi. Bu safar olib kelib qo'ymasa ham birov sezmadi. Keyin haligi o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas edi, sezmayapti-ku deydi. Ya'ni biznes egasi nima uchun tizim qilish kerak? Ya'ni shu tizimni pul yo'qolganligini, ya'ni kassaga urilgan pul bilan astatgani kundalik sanab oladigan, supros qiladigan bo'lim bo'lmasa, buxgalteriya bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? O'shanda paydo bo'lib, kichkina teshik bo'ladi. Keyin kichkina teshik kattalashib, kattalashib, kattalashib olgan puli oyligidan ko'paygandan keyin olib turgan puli. Keyin bahona topishni boshlaydi. Shu biznes egasi qatta aybdorligini keltira oladigan haligi Sanjar aka Maqsudovni faktorda ochiq efirlari bor. Ko'ringlar. Nimaga u aybdor emas, biznes egasi aybdorligiga sabab qidiradi. Ana endi o'sha xodimni tizim yaratishingizga qarshilik qiladi. Chunki o'rgangan. Yo, hali oylik ham berasizlarmi deydi-yu ana kinoda. Kulligi o'zi yaxshi bo'lib turadi deydi. Kulli 100 ming yuzni olganini bilmay yuribsiz. O'xshasa keyin 200 mingni oladi, o'xshasa 1 milliondan oladi katta joyda. E, oylik ham berasiz, mayli. O'zi har kun 500 ming 1 milliondan yaxshi bo'lib turadi. 3 millionga ham rozi bo'laveradi. 2 million bersangiz ham rozi bo'laveradi. Siz nima desangiz shef deydi. Lekin siz tizim qo'ymasangiz, birinchi tizimingizga qarshilik qiladigan xodimlar yerdan, bo'lmaydi, bu qiyin, bu bahona qiladi. Bahona qiladigan xodimingizdan bexijolat shubha qilavering. Muammo o'sha yerda. Yo'q, bu bo'lmaydi, shef u bu deydi. Ketsa, yana siz undan haligi bog'lanib qolgansiz. Ketsa, suvda tushib ketadigan,
sizi bir nimangiz. O'shaning uchun tizim qilish aniq kichkina tadbirkormi, katta tadbirkormi, hammasiga vigidni uzoq nuqtai nazardan. Chunki shunga sharoit yaratib berdingizmi? O'g'rilik aytaman, bekmal namoz o'qisa ham olib ketdimi? To'pi tor kelsa to'g'ri tushuning endi aka, zarurat bor edi, olib dedi. Bilsangiz, bilmasangiz, ey xudo o'zing kechir, men shunda olmadim-ku dedi. Men anonda ham o'zi oyligimni oshirmayotdi, shuni men oldim deb o'zi o'ziga bir qanaqadir asos sabab qiladigan holatni tug'dirishiga sharoit yaratib berish kerak emas. Halol tizim yaratish kerak. 2 millionmi, 3 millionmi uchinchi kadr haqida savol paydo bo'ldi. Uchinchi qachon bo'ladi? Qachonki u oladigan maoshidan qoniqmasa va ko'chada siz beradigan maoshdan ko'ra ko'proq bera oladigan taklif bo'lsa, ikkita yo'li bor. Bittasi ustoz aka, menga ruxsat bering. Men sizda bajonidil ishlardim, lekin bu yerda 2 million topsam, ko'chada 3 millionlik taklif bo'ldi. Shu pulni bera olsangiz, men xursand bo'laman, o'zingiz ishlayman. Bera olmasangiz, ruxsat bering, men ham ro'zg'orim bor, boshqa ham bor deydi. Yoki indamasdan ishim chiqib qoldi, u bo'ldi, bu bo'ldi deb ketaveradi. Uchinchi kadrlar sababi bu moddiy sabablardan biri, nomoddiy sabab muhit yaxshi bo'lmasa ketadi. Yoki sizdan faqat oylikka ish bo'layotgan bo'lsa, boshqa korxonada ham oylik zo'r, ham ish o'rganadigan, tizim o'rganadigan o'sishga potensial ko'rsa, o'sha yerga ketadi. Mana shu sabablarga men qo'shimcha sifatida javob bergan bo'ldim, joyidagi aktual bo'lgani uchun. Javohir, keyingi savollarni ham o'z bo'ladi ustoz. Shuhrat Nazarov akamiz bugun juda ham yana savol jo'natgan ekan. Savol: ushbu tizimli platformada o'rnatilgan planka shabloni hamma yo'nalishga mos kelaveradimi debdilar. Siz yana qaysi bo'yicha? Xo'sh, qaysi platforma haqida gapirganlarini bilmadim. KPI haqidami shunda degan? O'sha qaysi platforma haqida gapirganlar? O'sha platforma haqida savol. O'zi biznesda har bir kompaniya xodimlari bor, ya'ni xodim ishlatadi. Aksariyat xodim ishlatmaydigan kompaniyani men hali ko'rmadim. Ya'ni bu platforma xodimlarga qaratilgan. Xodimlar har bir kompaniyada ham o'sha holat bor, ya'ni kimdir ishga kiradi, yangi almashadi, ketadi, keladi, o'rganish kerak o'sha sohani bilimini, har qancha mutaxassis bo'lsa ham aynan bu kompaniyaga tegishli ma'lumotlarni tezroq o'rganish kerak. O'ylaymanki, hamma kompaniyaga tushadi. Xodim ishlatadiganki kompaniyaga bu platforma tushadi. Hamma o'ziga moslab oladi. Biz brand paketni o'zimizga moslab qilgan bo'lsak, xuddi shu ideyani o'ziga moslab, masalan, brand paketni xomashyo qayerdan kelgan, qanaqa turlari bor, stanok qanaqa stanoklardan o'tib chiqadi masalan, pechatni qanaqa, turlari qanaqa, qanaqa mahsulotlar bor, mayka paket, agent paket deb nomlangan turlarimiz bor. O'shalarni ham qo'yib qo'yganmiz platformaga. Yo videorolik, yo rasm, yo tekst qilib. Ya'ni hammani o'zining sohasida, kimdir masalan Dexga o'xshagan korxona bo'lsa, u o'ziga moslab oladi. Shunaqa infaktor o'ziga moslab oladi. Platforma deganingiz, ya'ni haligi ishxonani, korxonani o'zini bir ERP, shunga o'xshagan CRM tizimlarimi bu yo o'zingizga moslangan bot qilganmisiz? Bu o'zingizga mo'ljallangan platformami yo ko'chaga ham aka, o'zi nima haqida gapiryapsiz? Biz ham pullimi, bepulmi foydalanish imkonimiz bormi, yo'qmi degan savol paydo bo'lishi mumkin-da, sal mavhumroq bo'lyapti. Shu haqida ham bo'lmasa atab ochsangiz. Bu o'quv platformasi, ya'ni ERP, bu moliya, boshqa narsalar buning ichiga kirmagan, yoki CRM ham kirmagan, faqat xodimlarni o'qitishga qaratilgan platforma. Bunda bizning platformamiz 3 qismga bo'linadi. Birinchi qismi katta admin. Katta admin orqali biz kompaniyalarga do'stlik bera olamiz. Mana hozirgi savolingizga bizdan har qanday kompaniya o'zi uchun sotib oladi, xarid qiladi va o'sha o'zini nomi bilan logotipi ko'rinib turadigan o'zini maxsus platformasi bo'ladi. O'sha platformadan bu ikkinchi tarafi bu platformamiz. Uchinchi tarafga do'stlik bera oladi har qancha xodimlariga. Ya'ni yangi xodim oldi, sotuvchi oldi yoki har xil lavozimlar oldi, o'shalarga do'stlik beradi. U uchinchi taraf bu yoqda joylangan platformalarni ko'rib turadi. Ya'ni ko'rib videolarini yoki darsliklarni ko'rib test etadi. Biz katta admin tarafidan hozir inshaalloh Alisher aka Rustamov bilan kelishuv qilib turibmiz. Servis bo'yicha darslik joylab qo'yamiz. Sotuv bo'yicha darsliklar joylab qo'yamiz. Alohida sotuv bo'yicha darsga borib yurish shart emas. Yangi kelgan xodimni o'sha sotuv qanaqa qilib e'tirozlar bilan ishlash kerak, qanaqa qilib mijozga muomala qilish kerak, servis qanaqa bo'lishi kerak, ketma-ketliklari hammasini kichik-kichik videolar qilib joylab qo'yamiz. Va qo'shimchasiga o'zlari ham video joylab ola oladi. Ya'ni sinov muddati qilib o'zlariga. Birinchi kun nima qilish kerak xodim, ikkinchi kun, 10-kun hammasini nima qilish kerakligini biz platformamizga joylay oladi va u o'zini
mahsulot hisoblanadi. Platforma o'ziniki bo'ladi. Yo'q, savol. Mana hozir ko'rayotganlar platforma deyapsiz. Bormi platforma? Qaysi saytga kira olishadimi yo endi chiqadigan narsami? Aynan insonning platformasi bu. Bunga o'xshash platforma. Insan.uz'ga kirsa bormi bu yo boshqa nimaydi bor? Taqdimotini yaqin kunlarda qilamiz. Demak, hali ustida ishlanayotgan loyiha. Biz buni IT-shniklardan qabul qilib oldik. Tayyor bo'ldi. Faqat endi o'zimiz ma'lumotlarni xuddi oldin Telegram kanalda ishlatgan ma'lumotlarimizni bu platformaga joylaymiz. Kamchiliklar bo'ladi baribir. Qanaqadir kamchiliklarni to'g'rilaymiz. Bor, yana bir oy ichida biz sotuvga chiqarishni boshlaymiz bu narsani. Zo'r ekan. Nomi nima bo'ladi? Inson bo'ladimi? Inson deb turibmiz hozir. Inson qo'shimcha nimadir so'z qo'shamiz hozir. Nom Inson HR deb turibmiz hozir. Hozirgi kunda nomi Inson HR bo'lib turibdi. Chunki ko'proq xodimlarni o'qitishga qaratilgan. Lekin hozir o'zgartirish ehtimolimiz bo'lib turibdi. Zo'r. Yaxshi. Xo'p. Sim qo'yish jarayonidamiz. Yo, inson yaxshi naming. Inson naming bo'yicha joyda savol beradi. Mana qiziqdi, naming bo'yicha yel nima? Ya'ni konflikt yo'q. Masalan, hatto infaktorda ham key bilanmi, C bilanmi deyiladi. Dexda ham key bilanmi, C bilanmi. Insonni azgina nomi joyida kelganligi uchun. Chunki naming yaxshi, mana xuddi infaktor, praktikum, infaktor Executive, intensiv, boshqa zooming degandek, inson zo'r takoy naming. Qisqacha tarixi qanaqa tug'ilgan, boshqa bo'lgan bir nima bo'lib qoladi, esdalik bo'ladi shuning zaksa. Rahmat, Husan aka, avvalo bu biz brendimizni siz tomoningizdan bir chiroyli maqtovlar aytilishi biz uchun sharaf. Avvalo bu nomni topishimizga o'zim bu nomni topganman. Ba'zilar aytishadi, naming qilib beradigan kompaniyalar bilan ishlaganmisiz, necha pulga top bergan bu nomni. O'zim bu narsani qo'yganman. Bu proyektimiz bor, ya'ni rejada butun insoniyatga nimadir foydali bir platforma qilish rejam bor. O'sha video darsliklarni yosh bolalarni Qur'on yodlatishga qaratilgan, o'sha narsalarga qaratilgan rejam bor. Buni notga yozib qo'yganman. O'sha nomini inson deb qo'yaman deb bir paytlar qilgan edim. Shunda biz bu insonni ochayotgan paytimizda nom topish kerak bo'lib qoldi. O'sha nomlarim ro'yxatini qaradim, insonga ishqim ketaverdi. O'shani ishlatib qo'ymaydi deb turibman, lekin eng yaxshi nom bo'lganligi uchun buni qo'ydik keyin. Bu har bittalik bolani ham o'zi ismi oldindan qo'yilgan. Naming zo'r. O'shani ustida zontishni brend bo'lib, sizlarning hayolingizdagi nimalar, xuddi infaktor, palonchi, pistonchi deganda insonni tagida juda menimcha fundament. Shu o'rinda nom topishda ham shu paytgacha brend paketda ham o'zim jaychim chiqmay yurardi. Juda ilmini o'rganib chiqqanimizda bo'lgan edi, shu foydali bo'ladi odamlarga. 7 ta harfdan oshmaslik kerak degan sharti bor. Aytishga qulay bo'lishi kerak. Ya'ni har qancha so'zlari qisqa bo'lgani bilan aytishga noqulay bo'lishi ham mumkin emas yoki o'sha ikkilanadigan so'zlar bo'lishi kerak emas. Simi, kimi, kuyimi shunga o'xshagan narsa, ya'ni har qanday tilda bu aytilsa bo'ladi. Inson bu arabcha o'zi so'z. Inson unutuvchi degan ma'nodan kelgan. Shunga o'xshagan e'tiborga olib qo'ysa bo'ladi. Shundan kelib chiqib inson emas, inson bo'lgan. Bu ham sabab bo'lganmi? O'ylanish, fikrlash bo'lganmi? Inson qo'yib. Birinchi bo'lib inson qo'yganmiz. Inson qo'yaymi degan narsa ham bo'lgan. Domenlarni tekshirgan paytimizda ikkalasi ham band bo'lgan. Biz pulga sotib olganmiz uni. Mehr ketgandan keyin pulni ham qizig'i yo'q bo'ladi. O'sha inson ko'proq qiziq bo'lgan, chunki insonda o'zi avvalo bunaqa korxona bor ekan ham, inson sug'urta kompaniyasi bor ekan. Undan tashqari inson hamma tilga tushmaydi. Inson hattoki inglizchada ham inson deb aytsa bo'laveradigan narsa ekan. Qiziq. Javohir, savollar ko'p yo'q. Xo'p bo'ladi, ustoz. Xafa bo'lib qolishmasa keyin. Akbar Baxtiyorovich akamizdan savol kelgan ekan. Assalomu alaykum. Xodimlarning oyligini qachon oshirish kerak? Ish ko'paysami yoki ko'p vaqt ishlasami deb bilan. Bir tavsiya sifatida aytishim mumkin. Biz endi buni qo'llashni boshladik. Koreyadan o'rgandim bu narsani. Koreyada ishlaydiganlar, masalan, 1 yil to'liq ishlaganiga qanchadir summa qo'shib beradi. 2 yil to'liq ishlaganiga qanchadir summa, 3 yil, 4 yil, 5 yilda qaytayotganda adashmasam, alohida 20 ming dollar pul bilan keladi Koreyadan kelganlar. Bu o'sha bitta korxonada uzoq ishlashini ta'minlashga qaratilgan. Endi o'z oylik tizimi, masalan, birinchi o'sha hali aytganimizdek fiksa qismi bo'ladi, ya'ni u o'zgarmas qismi. Va o'zgaruvchan qismi bo'ladi. KPI, ishbay, shunga o'xshagan. Ya'ni odatda fiksa qismi kam bo'ladi. Har qanday korxona kam qilib qo'yish kerak, chunki qolganini natijasiga ko'ra topish kerak. Komfort zonada bo'ladi, chiqqingiz kelmaydi. Ya'ni oyligini oshirmoqchi bo'lsa, o'zi oshirib olsin. Ya'ni ayniqsa sotuvda bu yaxshi ishlaydi. Siz oyligini qachondir oshiraman demang. Sizni xodimingiz o'zi o'sha oyligini oshirib olsin. Ko'proq ishlab, ko'proq oylik olsin.
Onun için o biznesi egesi mi, top menajerini etkileydi. Memnun kısaysan, memnun kişiliysen dinle, oyunun kaydasını belirli etkileydi. Şunada, anıq yazılgen buluş gerek, ne maksa ne giriş gerek. Ve oyliğine aşırı şekilde digen bu sefer, o fikseyem aşırı gerek. O bir yılda 10%, 2 yılda 20%, 3 yılda 5 yılda deyip tüzüp çıktı hazır. Aşırı. Sizin nazarınızda bugün en minimalli fikse kanca bana? Vadi'de ya ki Taşkent'de? Fikse bizdeki 1 milyon. Peki 200 bin somli fikse ne meşitken mi? Hazır ama var 200 bin. Fakat o prezidin için. Bu kopar agentler yemez miyken mi? Şu agentler. Agentler gel. Çünkü mail kesin kesin. Çünkü bir kılda ki yok menge şu fikse verin. Dedi mail 1 milyonunu biraz. Ben deyem bana deli korkunlarım deyem. Ha doyum yetemem. Fiksere 1 milyon, 2 milyondan aşmıydı. Lekin premi kimdir 10 milyon aladı, kimdir 1 milyonu almıydı. Mühnetine karab, şu zor hadım, premiyenin abiyumge bağlanan hadım, her doyum da kaldı. Lekin buğaltırla var, borçlarla var, yemen, o sudizge bağlanamıyman dediğim, mesela Taşkent'in şeraitte bugün maddi borçlarla gelip 2 milyon vermesiz, kemiydiğin haletleri koptu. Şu noktayı nazardan yani enflasyon var, başka tamamla var. Şu inovatki alıp toldurup koyaman o'sha savolga yani oyligingiz oshiring, yani bermoqchi bo'lgan oyligingiz oshiring ve o'shani evaziga xodimni uzoqroq ushlab qoling. Maqsad shu. Yani 2 yil ishlasam bunchaga oshadi oyligim. 4 yil ishlasam bunchaga oshadi o'sha fiks oladigan oyligim qanchagadir oshadi degan ma'noda qiziqish bo'lsin. Shu maqsadga ko'ra oshirish mumkin deb o'ylayman. Yani şu aylıkını aşırışta maksat uzarağı işlesin halde. Yani bir yarım yıl işledi, ya ki bir yıl 8 ay işledi, az çıkıp gitip kalmıyordu. Keyin yılgi kançadır aşağıda aylıkın ondan göre 2 yıl bozun diye. Ve 3 yıl boyunca hem kançadır aşağıda dedi, şuna kabul, şuna kabul. Fiksası aşağıda mı şimdi? Fiksası. Yani şimdi öz aslında inflasyon bağı arkana kadar. Bir aşkeri. Bunu biz hazır testi bir rejimde kılıyapız ve şu... Bana tecrübe de çünkü... Katta korxonalarda tizim yaxshi. Bu yerda zo'rligi savol berayotgan endi tadbirkorlikni bismillah deb boshlagan yoki sekin-sekin haligi rivojlanish etapida xarajatlar kattalashib boraveradi. Bunday qilish kerak, bunday qilish kerak. Hali unga duch kelmagan holatlarda mana shu frequently asked question deydi. Hali doim beriladigan savollar mana shu oddiy savollar. O'shaning uchun bizning javoblarimiz ham yengil bo'lsin, lekin endi ishini boshlayotganlarga shu narsa bilan endi peshana surilayotgan insonlarga manfaatli bo'lsa xursand bo'lamiz. Javob. Abdulatov. Mandelux Kitchen nickname ostida kuzatuvchi savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Boburjonga savolim bor edi. Tizim deganda qanaqadir PO programma obeshcheniya demoqchi bo'lgan dasturiy ta'minot ishlatish kerak bo'ladi. Qanaqa o'sha dasturiy ta'minot ishlatishni tavsiya berar edilar deb bilar tizim qurishda. Avvalo men tushuncham bo'yicha tizim boshqa, avtomatizatsiya boshqa. Ya'ni o'sha umumiy tizimlash deb qaraymiz baribir. Ya'ni o'sha avtomatlashtirish jarayoni birinchi tartiblashtirish bo'ladi. Ya'ni tartibli holatga keltirishingiz kerak. Bunda hozir IT ni, avtomatizatsiyani aloqasi yo'q. Ya'ni biznes jarayonlaringizni tartibga solishingiz kerak. Ichki nima deydi, kommunikatsiyalarni tartibga solishingiz kerak. Xodimlar bir-biri bilan muloqot qilayotganda qancha vaqtda bir-biriga ma'lumot yetkazib berish kerakligi bormi? Bu o'sha tartibga solganingiz bu tizim bo'ladi. Bunda qog'oz ishlatishingiz ham mumkin. Ruchka daftar, o'sha ketma-ketligini tartibga solishingiz bu tizim bo'ladi. Va o'sha narsani IT-lashtirib qo'yishingiz bu avtomatizatsiya hisoblanadi. Ya'ni o'sha qilayotgan oddiy tartibingizni IT-lashtirib qo'ysangiz avtomatizatsiya hisoblanadi. Agar tartibsiz ravishda avtomatizatsiya qiladigan bo'lsangiz, avtomatlashgan tartibsizlik bo'lib qoladi. Ya'ni bardakka avtomatlashtirishgan. Avtomatlashgan bardak bo'lib qoladi. Shuning uchun birinchi tartibga solish kerak, tizim shu. Endi keyingi jarayonni ham aytib o'tib ketaman. Keyingisi robotlashtirish. Masalan, hozirda bitta xodimingiz nazorat bilan shug'ullanib yuribdi, qaysidir qilgan xatosiga jarima solib qo'yadi. Shunday platforma qilingki, o'zi jarimasi yozilib qolsin avtomatik. Buni ham sekin-sekin qilsa bo'ladi. Masalan, siz vazifani platforma orqali bergansiz, o'sha 3 soat ichida jarayonga ko'rib turib olish kerak. O'shani jarayonga olmaganini evaziga o'zi to'g'ridan-to'g'ri HR-ga borib yozib qo'ysin jarimani yoki qanaqadir shunga o'xshash narsa. Yoki umuman inson faktorini kamaytirish bu robotlashtirish desak bo'ladi. Shu uch qismga bo'linadi. Hozir siz platforma haqida gaplashdingiz. Men hali efirgacha siz bilan suhbat qilib qoldik, texnik tomonlama muammo bo'lib turgan paytda.
nimadir platformani qilishimni o'ziga 10 ming 20 ming dollar pulim ketib qoldi dedingizda. Kichkina tadbirkorlar unaqa platforma qilishga tajribasi ham yo'q, puli ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Hozirgi kunda yaxshiligi IT rivojlanyapti. SaaS yechimlar, ya'ni podpiska oyiga 10 dollarmi, 15 dollarmi degan o'zbeklarmi bilmasa nimalar bo'ladi, har xillarligi baskola bo'lishgan nimalar yechimlar bo'lyapti. Shu narsalarni tayyor SaaS yechimlar bormi? Ya'ni podpiska man platforma 10 ming 20 ming dollar yozishga, IT ishlarini ishlatishga vaqtim ham, pulim ham, sabrim ham yetmaydi. Lekin tayyor muammomni hal qiladigan narsa bo'lsa, o'sha odam soniga qarabmi, oylik abonentskiy platalikmi, HR tizimda ham tavsiya qiladigan nimadir SaaS yechimlar bormi deydigan ma'noda savol tushibdi. Bu savolga javobingizni qisqacha reklamadan keyin javob beramiz, chunki shogirdlarimiz tirichilik time deyishyapti. Qisqacha reklama. Ketib qolish yo'q. Biz ta'lim tarbiya orqali aqlli, yetakchi, iymonli bolalarni yetishtiramiz. Xalqimizga halol va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib beramiz. Sifatli mebellar bilan uyingizga xursandchilik ulashamiz. Biz insonlarga tozalik va poklik ulashamiz. Biz halol va ishonchli mahsulotlar ishlab chiqarish orqali ko'plab ish o'rinlarini tashkil qilib kelmoqdamiz. Opa-singillarimizga milliy qadriyatlarimizga mos bo'lgan sifatli matolarni yetkazib beramiz. Tadbirkorlarimizning mahsulotlarini xalqqa chiroyli ko'rsatish uchun qadoqlar ishlab chiqaramiz. Biz tadbirkorlik orqali iqtisodiyotimiz rivojiga hissa qo'shamiz. Biz tibbiyot orqali xalqimiz sog'lom hayot kechirishida xizmat qilamiz. Tadbirkorlarga xizmat ko'rsatamiz va xalqimizni ilm ustida jamlaymiz. Biz ilm ustida jamlaymiz. Inson xalqni ilm ustida jamlaymiz. Hurmatli do'stlar, eslatib o'tamiz, bugun mavzumiz xodimlarni tizimli boshqarish mavzusida mehmonimiz Bobur aka Musaboyev, andijonlik do'stimiz, Inson loyihasi asoschisi Bobur aka, reklamadan oldin savol berdim. Hammani ham sizga bizga o'xshab, balkim bitta platforma yaratish, Telegramda bo'ladimi, veb-saytda bo'ladimi, priloženiyada bo'ladimi yaratishga na vaqti bor, na tajribasi bor, na puli bor IT ishlariga pul berishga. Bundan ko'ra tinchgina nimadir tavsiya qiladigan instrumentingiz bormi, platforma bormi, o'zingiznikimi, birovnikimi deydigan ma'noda mayli oyiga 5 dollarmi, 10 dollarmi, 20 dollarmi beradigan qadriyatiga qarab puliga farqi yo'q deydigan ma'nodagi zamon kelyapti bugun. Onlaynda, oblakada bo'ladigan yechimlar ko'p manimcha. Siz o'zingizni tajribangizdan o'zingiz yaratib ham ko'rdingiz, balkim boshqalarni ham ishlatib ko'rgandirsiz. Shularni tavsiya qiladiganlaringiz bo'lsa yaxshi bo'ladi, biz ham o'zimizga qiziq. Xo'p, rahmat. Hozir aytib o'tdik, agar tartibsiz ravishda avtomatizatsiya qilinadigan bo'lsa, u avtomatlashgan tartibsizlik bo'lib qoladi dedik. Endi bu nima uchun nazarda tutib aytildi? Masalan, siz o'zingiz IT ishniga olib avtomatizatsiya qildirishingiz nazarda tutildi. Endi shunaqangi bir korxonalar borki, ular siz kabi korxonalar bilan ko'plab ishlash jarayonida xatolar qilib-qilib to'g'rilab, ma'lum bir keraklik instrumentga aylantirgan. Misol uchun, agentlar, mana distributsiya sohasiga sales doktorni yaxshi deb maqtashadimi? O'zim ishlatmaganim uchun bir narsa deyman, lekin ko'pchilik maqtaydi. Endi biz o'zimiz ishlatganimiz, o'sha brand paketda Baskoni ishlatganmiz. Bu juda ham bir tajribali nima deydi, insonlar tomonidan qilinganligi uchun siz tartiblashtirib ham o'tirishingiz shart emas, bu yaxshi tomon. O'zi sizni tezda tartibga solib qo'yadi, chunki ular sizni jarayonlaringizdan bilmayman 10 barobar qiyinchilik bilan qilishgan bu narsani va sizga moslashtirib qo'yishgan bo'ladi. Va shuning evaziga anchagina ishingiz yengillashishi mumkin. Misol tariqasida o'sha Baskoni aytish mumkin yoki o'sha BDM degan bir korxona bor. O'sha avtomatlashtirishlar bilan yillardan beri shug'ullanib kelishadi. O'sha do'stlarimizni ham tavsiya qilishim mumkin. Shu yaxshi yechim bo'ladi. Yaxshi nima bo'ldi, bir vaqt bo'lganda, fursat bo'lganda Baskoni vakillarini Mirzohid akamlarni taklif qilib bir yaxshi suhbat qilsak bo'lar ekan, chunki mana shu Humo Arena'da ham bo'lgan tadbirda ko'rishdik, boshqa qildik. Men o'zimga ham bir konsultatsiyaga bir xil payt Hasan aka, Husan aka, muammom bor, nima qilsam yaxshi, kalla ishlamayapti bu dedi. Mana buni qilishingiz kerak.
Fakat qaysi tizimda qilish kerak, tavsiya qila oladiganingiz bormi dedi. Endi bizlar o'zimiz kuch bilan mana bot yaratganmiz. Mana buni endi adiningiz buxgalteriyada olib boramiz yoki hozir moliyani boshqarish uchun Ukrainadan FinMap degan bir nimani olganman. Har xil yechimlar bor. Lekin kichkina o'sha tijoratda ishlatiladigan balki Basko yaxshimi, Tushuk yaxshimi yoki bir xil yechimlar bor ekanda. Shunga o'xshagan loyihalarni ham menimcha bemalol hamkorlik formatida chaqirib yoritsak ham Basko vakillariga qiziq bo'ladi. Ham menimcha bizni ko'rgan odamlarga yaxshi ekan. Doim muammo bo'lganda o'zi Basko nima, kimmi, qanaqa muammosini yechishga qaratilgan degan ma'nodagi menimcha bir ajoyib suhbat bo'ladi. Bir bog'lanasiz Mirzoxta akam bilan. Mana kim eslarlar deb alohida bir mehr bersak bo'ladi. O'zi bir korxonani taklif qilish, kimgadir tavsiya qilish juda qiyin narsa. Zarar keltirib qo'yishi mumkin deysiz, boshqa deysiz. Lekin shunaqangi manfaat topgan bo'lsangiz, uni tavsiya qilishingiz ham oson bo'ladi-da. Biz endi manfaat haqiqatda topganmiz. Eng yaxshi narsa odatda biz pichoqni o'zimiz urib ko'ramiz. O'zim ishlatsak, men shuni ishlatdim, menga yoqdi. Mayli, qiziq desangiz, bilinglar, jazosi bu bunaqa bahosi bor, buni bunaqa bahosi bor. Bunga hali Adinesga o'rnatganda 1000 dollar, 2000 dollar, 5000 dollar to'laysiz. Mana bunda oyiga bilmayman 10 dollarmi, 30 dollarmi, 50 dollarmi paketingizga qarab, odam soningizga qarab to'laysiz deydigan yechimlar bo'lyapti. Menimcha, bugun O'zbekistonning bozorida zo'rlik o'zbek tilidagi yechimlar, Baskola bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi, o'zbek tilidagi yechimlar ham ko'payapti. Yaxshi eslash bo'ldi, bo'lmasa bir xudo xolisa bularni ham inobatga olamiz. Xo'p bo'ladi. Bobur aka, endi yuqorida bir kurs haqida aytib o'tdik. Mana bu yerda ham bizni tomosha qilib turgan muxlislarimizda ham Bobur aka bu bilimlarni bir joyga jamlangan formatda ham olsak bo'ladimi? O'zlaridan bir oylikmi, bir haftalikmi, ikki haftalik formatda shu haqida ham bir xabar bersalar, ma'lumot bersalar degan bir qiziqish bildirishyapti. Shu kurslaringiz haqida ham oldinda rejadagi kurslaringiz haqida ham bir ma'lumot berib o'tsak. Rahmat avvalambor savol berganlarga. Biznes boshqaruv deb nomlagan biz bir kurs ochganmiz, kurs tashkil qilganmiz. Mehr bilan bu kursni hozir takomillashtirib boryapmiz. Kechagina bir bitiruv qismi bo'ldi, ya'ni 30 ga yaqin odam o'qidi va rozi bo'lgan holatda bitirishdi. Ularga savol berdik, qanaqa bo'ldi, taassurotlar qanaqa deganimizda aytishdiki, biz boshida bunchalik bo'lishini kutmagan edik. Ya'ni shunchaki bir bilim bo'lib qolar degan ma'noda kirgan edik, lekin anchagina ko'p ma'lumotlar oldik, bergan pulimizga mingdan ming rozimiz deyishdi. Va buni biz davom ettiryapmiz. Keyingi kursimiz o'sha 30 iyulga boshlanishini belgilaganmiz. Va Farg'onada, Andijonda taqdimotlarni o'tkizdik. Umuman kursimiz bor, chunki har bitta insonning bilimini tartibga solib, siz savol bergan odamni singari tartibga solib bersa, nima deydi, bu ta'sirliroq bo'ladi. Shunchaki mana qisqa davralarda gapirib tushuntirish qiyin bo'ladi. Shuning uchun buni biz tartibga soldik. Aynan o'sha HR qismi, tizimlashtirish qismi, marketingni qo'shdik oraga, sotuvni qo'shdik, sababi ba'zi terminlarni hali aksariyat tadbirkorlarimiz ham bilmasa kerak, ya'ni oddiy CRM nimaligini bilmaydiganlar ko'paygan. Shuning uchun ham o'sha sotuv, marketing tizimlarini ham qo'shdik. O'zi aslida buni egalari boshqa bo'lishi mumkin, lekin bor bilimimizni uni ham ichiga qo'shdikki, shu kursdan o'qib chiqqan odam yaxshi bir zamonaviy tadbirkorga aylansin. Zo'r. Bu necha kunlik kurs? Bir kunlik kursmi, bir haftalikmi, bir oylikmi, qanaqa? Nechta sessiyadan iborat? Umuman 8 ta darsdan iborat, 2 oy. Ya'ni haftada bir bo'lganligi uchun 2 oyga cho'ziladi, salkam. Bunda o'sha ikki qismga bo'ladigan bo'lsak, birinchi qism biznes tizimlashtirish va HR qismlariga bo'lingan 4 ta dars bor. Va ikkinchisida sherikchilik mavzusi bor. Chunki sherikchilikda ham biz bildikki, eng katta muammolardan bittasi ekan. Juda kenjali muammolarga olib keladigan narsa shu. Juda yaxshi dars bo'ldi deb aytishdi bizni qatnashchilar. Sherikchilik bo'yicha anchagina o'zimiz amal qilgan narsa bo'lgani uchun ta'sirli bo'ldi shekilli. Biz ko'proq sheriklar bilan ishlaymiz, shartnomalar qilganmiz, hattoki haligi o'lib qolsa nima qilish kerakligigacha yozilgan bir nechta shartlarni qilganmiz. Uni o'zimiz shunday ashula qilib aytib berganimizda ta'sirli bo'ldi. Va o'sha sotuv, marketing darslari bor. Mo'g'anda shu 2 oy davom etadigan bir kurs. O'tdi, faqat o'zingiz dars berasizmi yoki yana qaysidir sohadagi nimalarni, mavzularni o'ziga yarasha o'zining mutaxassislariga bergan joyingiz bormi, uni ham aytib bersangiz. Hozirda faqat o'zim dars beraman. 8 ta dars faqat o'zimning darsliklarimdan iborat. Keyingilarida balki qo'shish niyatimiz bor. O'sha mehr berib boryapmiz, balki Alisher aka Rustamovni yana offline holatda taklif qilamiz. Shunaqa. Yaxshi, bu qayerda bo'ladi? Toshkentda bo'ladimi, Andijonda bo'ladimi? Bu Andijonda bo'ladi. Andijonda bo'lganligi
bu kurslar Toshkentda juda ko'p bunaqa kurslar. Ya'ni aynan bizni kuchli tomonimiz chali bo'lmasligi mumkin, lekin shunga o'xshash kurslar bor. Endi vodiyliklar uchun o'sha alohida tashkil qildik. Hozirda vodiyda, Andijonda. Odamlar uchun bittada 8 talik kurs olgan qulay bo'lyaptimi yo o'ziga qulay bo'lgan kursni fragmentariy olish yaxshi ekanmi? Farqini bir analiz qilib ko'rdinglarmi? Xo'sh, men o'ylaymanki, kurslar yaxshiroq bo'ladi qachonki kurs metodikasi yaxshi bo'lsa. Bir marta darsga borsangiz, odatda u speaker, kuchli speaker bo'lishi mumkin, lekin sizga metodika qo'llamaydi u yerda. Faqat gapirib berish kerak bo'ladi, xolos. Amaliy mashqlar qila olmaysiz, uyga vazifalar berilmaydi. Kursda odatda o'sha keyingi haftaga vazifalar qilib keling deyiladi. O'sha vazifalarni borib biznesingizda qo'llashingiz evaziga siz ko'proq ehtimol bo'ladi davom ettirib ketishingiz. Tushunishingiz ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Shuning uchun ham kurs yaxshi deb o'ylayman va biz ham o'zimiz ham kurslarda ko'proq natija olganmiz. Men yuqorida bir ko'zim tushib qoluvdi. Shu kursingizlar endi Andijonga bora olish imkonimiz bor, imkonimiz yo'q. Onlayn ham sotib olsak bo'ladimi? Onlayn qatnashish yo'llari, yechimlarini qilganmisizlar degan ma'nodagi bir savolga ko'zim tushgan edi. Shunga ham agar javob bera olsangiz, bu ham bir qiziq. Yo'q, hozirda video shaklida olamiz, uni shu platformamizga joylab boramiz va qatnashchilarga do'st beramiz uni qayta ko'rib olish kerak. Mabodali bitta darsga kela olmay qolishi mumkin va hokazo shu sababdan. Lekin bizning metodikamiz to'g'ri kelmaydi. Shunchaki tomosha qilib qo'ysangiz bo'ldi deyishga. Ya'ni biz mentor tayinlashimiz kerak, ustidan nazorat olib turishimiz kerak, vazifalar berib qildirishimiz kerak. Shuning uchun hozirda uni yechimini qilmadik. Onlayn holatda ham nazoratga olish imkonini. Keyingi kurslarimizda niyat qilib turibmiz, rejalarimizda bor bu narsa. Hozirda faqat Andijonda, masalan, Toshkentdan bormoqchi bo'lganlar uchun ham yaxshi, chunki vodiylik tadbirkorlar bilan tanishadi. Bitta darsimiz shahardan tashqarida uyushtirilgan, o'sha borib har xil o'yinlar, biznes o'yinlar tashkil qilib beramiz. Haftaning qaysi kunlari bo'ladi? Haftaning har shanbasi bo'ladi. Nechidan nechigacha bo'ladi? Ertalab soat 10 dan shu kech payt 6 gacha bo'ladi. Zo'r, zo'r. Katta mehr bilan bo'lar ekanda. Buni endi yo so'raganda aybi yo'q, yaxshi ekan, biz ham borsak bo'lar ekanmi deydigan ehtiyoj paydo bo'lishi mumkin. Biz reklama o'rinda ko'rmaymiz. Agar bemalol narxi bo'yicha ma'lumot so'rash mumkin bo'lgan insonlar bor. Narxi qancha, mehrni ayting, hammasini sotib olaman deydi. Agar sir bo'lmasa, buni ham narxni biz tomonlama hech qanday ko'rmaymiz, e'lon qilib ko'rsak bo'ladi. Xo'p, hozirda narxini juda ham qimmat qilmadik. Bu kurslarga nisbatan solishtirganda arzon. Shu 6,5 million so'm turadi bu. 3ta tarif bo'lsa, bittasi, ya'ni start tarif. Necha xil tarif bor? 3 xil tarifimiz bor. Start tarifi o'sha 6,5 million so'm umumiyga, ya'ni xodimi bunchalik ko'p emas. Endi boshladim deganlarga biz shuni tavsiya qilamiz. Zo'r. Premium VIP sotib olishim mumkin, pulim bor desa ham, biz o'sha shartlarimizga ko'ra olamiz, ya'ni premiumga VIPga to'g'ri keladimi, kelmaydimi. Xo'sh, ya'ni umumiy shu va premium tarifimiz bor. Premium tarifimizni farqli tomoni boshqaruvchisi bor, HR bor, sotuvchisi bor, har bitta maxsus darslarga qo'shimcha o'sha mas'ul xodimlarni olib kelishi mumkin. Bu endi 15 ta 20 ta xodimi borlarga qaratilgan. O'rinchi bo'lganda aytamiz. Shunaqa, ya'ni har bitta darsga mavzusiga qarab o'sha mas'ul xodimini birga olib keladi. Olib kelsa bo'ladi. Ular qimmatroqmi? Buni narxi 15 million so'm turadi. Endi VIP tarifimiz bor. Bu tarifimizda o'sha hali o'quv platformasini aytib o'tib ketdim. Shuni qo'shib beriladi o'quv platformasini va xodimlariga yo'riqnomalar tuzib beramiz. Ya'ni har bitta lavozimda alohida individual darslar tashkil qilamiz. 2ta, 3ta alohida, ya'ni biz individual yondashamiz umuman olganda. Xodimlariga yana bitta alohida dars qilganmiz. Bu farqli tomoni tartibli korxonada ishlash foydalari deb nomlangan. Va xodimlar mas'uliyati deb nomlangan darsda o'sha xodimlarga nima qilib beramiz? O'sha bitta muammo borki, xodimlarini hali savollar ham bo'ldi. Rozi bo'lishmaydi, bu tizimni qurayotganimizda sal noroziroq bo'lishadi. O'sha biz rozi qilib beramiz xodimlarni. Qanchalik foydaliligini tushuntirib beramiz. Bu o'sha o'tgan kursda qatnashganlarda bo'ldi bu narsa. Xursand bo'lib chiqib ketishdi odamlar. Xodimlar, ha, demak bizning korxona ham rivojlanadi degan ma'noda. Ya'ni o'sha ishonch paydo bo'ladi-da. Endi umuman olganda buning narxi 33 million so'm turadi. Sababi o'zi o'quv platforma bilasiz qimmat turadi. Ya'ni Minecraft yoki shunga o'xshagan programmalarni oladigan bo'lsangiz, oyiga qanchadir to'laysiz umrbod. Bunda bizda o'sha butunlay sotib olishingiz mumkin. Biz o'sha do'stlikni beramiz. Va qo'shimchasiga
Yani şu oku platformamızda bazı derslerde hoş veririz. Zor. Şimdi en kıyın tamamı hem biz bile susana ki hadımlar gibi yoruknamı tüzüp çıkıyor. Şunu görüşen derslerle ucudu kıyın derse. Biz asas ilavazımlar gibi mesela reklam menajeri, satım menajerleri gibi yoruknamalar tüzüp veririz. Bu güzel tüçülerin içinde buluşu mümkün yoruknamalar ne deneyim derse. Şu hadımda kılavgen işleri, instruksiyası. Funksiyonel abiyazını istediyelim. Uşa narsanı biz tüz veririz. Bir neşte kaldım. Bu en kıyın narsalardan bir tanesi. Biznes egesi hala etkeniz dek pul da topyeliyiz. Demek kalanımız fazla tizim kılıçke vakti yok dediğinler gibi. Biz şu hizmeti kursu tamam. Uşa bağırtma gibi. Menge patikülüç halkı verdiğin diğen insanları. Şuna kadar. Şuna kadar. Biz tavsiye kılanımız bu tarifimiz. Sebabı. Yani uşa kançadır pullar sarfla var gendi. Zor. İki ayıge mesela işte yakışık adımasa 1000 dolardan birisi olsa 2000 3000 dollar pulim ketib qoladi. Endi o'shanga loyiq qadriyat olsa, yaki gap yo'q. Mana hozir 100 kishi, 200 kishi, 500 kishi xodim bo'lib turganda menga hozir tizim kerak. Boshqalarim bor, yetsin desa, bu yerda kurs emas, ko'proq istalgan biznes egasi nima masalam hal bo'ladi. Qanaqa boshqalarim yechiladi deydigan savol bo'lar ekan. Endi so'raganda yo'q, biz muxlislarimizga hadya berish yaxshi ko'ramiz. Shu fursatdan foydalanib, mayli 15 million 33 millionli nima emas-ku, mana shu ko'rsatuvni boring yana 5 ming yetganda o'zingizga eng yoqqan bir yaxshi savol egasigami, boshqasigami, bilmayman, yaxshi insaytlar egasigami tanlab oladigan bir qanaqadir hadyalar bilan ulashsak. Boring yana nima saxovat qilsangiz, bitta 100% kurs e'lon qilsangiz. Yoki boring yana infaktor promo kodi bilan kelgan muxlislar uchun mana shunaqa foiz kitga chegirma beramiz. Mana bu muddatgacha bo'lsa deydigan balki bir qimmat qilsangiz, bu ham o'ziga yarasha bir qadriyat bo'ladi infaktor muxlislar uchun. Xo'p, ikki xil sovg'ani siz aytgan taklifni ikkalasiga ham biz rozi bo'lamiz. Infaktor uchun biz ko'p narsaga tayyormiz, baholasi. Demak, birinchisi o'sha infaktor promo kodi bilan murojaat qilinsa 40% chegirma beramiz. Bu anchagina yaxshi chegirma. To'y deb bo'lsin debsiz-da. Ha, to'y deb bo'lsin. 40% chegirma beramiz. Ikkinchisi o'sha yaxshi savollar berganlarga deymiz men nima hozir bu ko'rsatuv tugagandan keyin kommentariyalar YouTube kommenti qancha ko'p bo'lsa YouTube shu ko'rsatuvni insonlarga nima qiladi? Men masalan odatda aytamiz, bugungi ko'rsatuvdan nima oldingiz? Bugun ko'rsatuvdan nima yoqdi, nima yoqmadi yoki aka yaxshi mana bu savolimga javob ola olmadim. Masalan, qancha ko'p savollar yozsanglar, YouTube birinchidan bu ko'rsatuvni ko'proq odamga tavsiya berishni boshlaydi. Ikkinchidan, sizlar yozgan savolga hozir biz hammasini o'qishga imkonimiz bo'lmagan bo'lsa, Bobur aka va ularning jamoalari bu videoni tagidagi har bir kommentga javob bersangiz, YouTube o'zbekchani tushunmasa-da algoritmi ko'proq insonlarga tavsiya qilishni boshlaydi va ichidan siz bilmayman eng yaxshi kommentlarni, eng yaxshi savollarni egasini olib aka mendan sizga komplet. Chunki bir xil inson o'zi qancha ko'p savol bergan odam shuncha narsaga shunga bo'lgan qiziqishi borligidan dalolat bo'ladi. Balkim o'shanaqa eng ko'p savol yozgan insonga eng sizga bir manfaatli bo'ladigan, auditoriyangizga manfaatli bo'ladigan savollar egasiga balkim himmat qilishingiz kerak. Men bunday qilamiz bo'lsa, shu videoni ko'rib chiqib boshidan oxirigacha 3 ta nima ta'sirlangan joyingiz bor, ya'ni qayerda 3 ta ta'sirlangan joyingiz bor? 2 xil mavzu bo'ladimi, 3 xil mavzu bo'ladimi? O'sha shu joyi zo'r bo'ldi. Time lapse degan narsa bor. Bo'ldi. Degan joyi 8-minut 12-sekund 48 2.10 12-sekundda mana bu gapdan mazza qildim. Yoki palon minutda mana bu gapda zo'r o'zim uchun insight oldim. Yoki mana bu yerda insightlarni qilishdim va menimcha savol egasiga bir yaxshi savol, ko'p savol beradigan egalarga menimcha chiroyli hadya qilsak. Shu menimcha ko'pchilikka ham qiziq bo'lsa kerak, o'sha 100%lik start tarifimizga biznes boshqaruv 6,5 millionli bepul qatnashish imkoniyati bo'ladi. Ikkita qilamiz. Ikkita qilamiz. Bo'ldi. Kamida 5000 promotor bo'lsa, bittasini e'lon qilasiz, 10000 bo'lganda o'zingiz kommentlarda o'zingiz belgilab, keyin pin qilish imkoniyatini bolalar bilan maslahat qilib nima qilasiz. Javohir, yana savollarimiz bormi? Bitta savol o'qiymizmi? Vaqtimiz ham 2 soat bo'lib qopti. Shunaqa ustoz. Oxirgi bitta savolga bo'lsangiz, bo'lib beraylik. Xo'p, mana Akbar Baxtiyor akamiz yana savol yo'llaganlar. Biznesni daromadini necha foiz sof foyda qolsa yaxshi holatda bo'ladi? Debdi, biznesdan necha foiz sof foyda qolsa o'sha yaxshi holatdagi biznes bo'ladi degan mazmunda savol. Xo'p. Bu o'ylaymanki, marketingda bir maqsadi bordi. Marketingda maqsadi biznesda marjani oshirish. Hammasini to'plab kelsa shunga borib taqaladi. Ya'ni marjani oshirish kerak. Uning uchun bir nechta mehnatlari bor uning.
Endi qancha ko'p foyda qolsa shuncha yaxshi, chunki oliy maqsad. Hammasi foyda bo'lsa ham mayli. Chunki o'z biznes qilishdan maqsadim ko'proq foyda ko'rish endi. Shunaqa. Oliy maqsaddan keyingi qismini olaman. Tijoratning maqsadi shu bo'ladi-da, insonlarga xizmat qilasiz, lekin tijorat bardavom bo'lish uchun foyda ko'rish kerak. Va diniy tomondan ham dinimizda ham bunga chegara qo'yilmagan, lekin insof qilish kerakligi sohaga qarab, oziq-ovqat sohasi dur boshqadir, insof qilish kerakligi aytilgan. Umuman olganda o'zi bozor belgilab qo'yadi narxlarni avvalo, lekin qancha narx qimmat qo'ya olsangiz shuncha yaxshi. Uning uchun berayotgan xizmatlaringiz, ko'rsatayotgan servislaringiz, qo'shimcha nimadir qo'shib berishlaringiz hammasi ta'sir qiladi. Ya'ni siz har qancha ko'p narx qo'yaman, foyda qo'yaman desangiz ham qo'ya olmasligingiz mumkin. O'sha bozor sizni ko'tarmasligi, ya'ni sizdan olmay qo'yishligi mumkin. Umuman olganda o'sha sabablarini qilib foydani oshirib borish kerak. O'zi biznesda, tijoratda ustoz aytganlaridek maqsadi ham shu. Buni endi yo'llarini qilib borish kerak. Men shu payt esimga tushdi, marafon degan loyiha asoschilari bor. Faxriddin aka. Akalarimiz Faxriddin aka. Şu bir ko'rsatuvni ko'ringlar, bir ukamiz, bir do'stimiz, muxlisimiz kompaniyangiz oliy maqsadi nima deganda dangalan edilar. Aka kim nima desa desin foyda qilish pul topish dedilar. Tamom dedilar. Kim nima desa desin balandparvoz gap kerak emas, pul qilish dedilar. Ya'ni inson tijoratga kirarkan, tadbirkorlikka kirarkan Alloh rizqini ber, barakani ber, yaxshi foyda topadigan inson qiling. Farqi yo'q, men achki sotamanmi, piyola sotamanmi, qalam sotamanmi? Bir insonlarga xizmat ko'rsatamanmi, foyda qilish dedilar. Kim nima desa desin dedilar. Qoyildi, dangallaydi. Aslida tijoratga kirdingizmi shunaqa? Unda bo'lmasam yaxshilik qilish bo'lsa, biznes ochmasdan ham yaxshilik qursangiz bo'ladi dedilar-da. Ya'ni bir tarafdan gaplarda jon bor, haqiqatdan ham biroz biznesga kirdingizmi? Chunki biznesga kirilgan kuningiz xarajatingiz aniq. Arenda bo'ladimi, xodim bo'ladimi, oylik bo'ladimi, mingta xarajat bor-da. Shuning uchun u qachon foydaga chiqadi, qachonki hamma daromadingiz minus xarajatlaringiz ortgani foyda. Yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Ustoz Abdumannon domlani bir gaplari bor. Agar siz biznesingizda faoliyatingizni yuritib-yuritib odamlarga o'sha chiqqan foydangizdan ehsonlar qilish, nima deydi, odamlarga ko'proq yaxshilik qilish niyatingiz bo'lsa, ko'p ovora bo'lib o'tirmang, boshidagilar shu yaxshilikni qilib qo'yavering, arzonroq sotsangiz shu yaxshilik bo'ladi odamlarga degan. Bu endi mahsulotidan kelib chiqib, ya'ni balki oziq-ovqat mahsulotidir, balki boshqadir. O'sha savoblimiz, siz arzon qilib sotsangiz xalqqa yaxshilik bo'ladimi? Shu arzon sotishni ham tavsiya qilamiz. Lekin umuman olganda biznes gullab yashnash uchun, tezroq o'sha maqsadlarga yetish uchun baribir qimmat qancha ko'p foyda bo'lsa shuncha yaxshi. Ikkalasini o'rtasini olishni tavsiya qilaman. Foydangiz yaxshi bo'lsa yana o'ziga biznesni kengaytirishga tikib olasiz. Foydangiz yaxshi bo'lsa xodimlarga faqat fiks emas KPI'ni bera olasiz. Foydangiz yaxshi bo'lsa texnikangizni, sharoitingizni, kompyuterlaringizni, boshqa imkoniyatlaringizni rivojlantirishga imkoningiz ko'payadi. Foydangiz yaxshi bo'lmasa faqat o'sha tirichilik bo'lib qoladi. Uyga borasiz, ishga kelasiz, uyga borasiz, ishga kelasiz. Oylikka ishlab 3 millionga ishladingizmi? Shuncha ishlab 3 million orttirdingizmi? Yo 5 million orttirdingizmi? Holat bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun tadbirkorlikka kiradigan inson efirda qanaqa chiroyli gapirmasin, choyxonada o'tirsish maqsad foyda qilish deydi-da. Nimadir so'ng nima qilsam qatta pul bor deydi. Buni qilaymi, buni qilaymi deydigan ma'noda, yaxshi ma'noda moddiy manfaat bo'ladi. O'shaning uchun qancha ko'p foyda qila olsangiz, shuncha loyihangiz kengayadi. Inson bir kosa ovqatga qorni to'yadi. Lekin foydangiz, daromadingiz ko'paysa, sizni ko'proq insonlarga xizmat qilish imkoniyatingiz ko'payadi. Shuning uchun yaxshi ma'noda, yaxshi niyatda foydani ko'paytirish uchun ilmini olish kerak. Har bitta ko'rsatuvdan bir hikmat, manfaat, bilim, tajriba olishga harakat qilish kerak. Ideal narsani kuch kerak emas. Bu kelgan insonga qoyillatmadi, falon-palonchimiz. Sizni bizdan bitta bo'lsa ham ko'proq ko'nayotgan inson bormi? Bitta bo'lsa ham shu narsaga, shu mavzuga fokus qaratgan inson bormi? Aka, sizni bilimingiz, sizni tajribangiz bizga qiziq, manfaatli deb albatta olishga harakat qilish kerak. Javohir, yaxshi bo'ldimi? Absurd. Nima qildim? Endi Bobur akamdan so'z uzilgan. Yaxshi narsa bo'lmagan ana ko'p. O'zimiz shu olgan bilimni o'zini biznesida qo'llashlik hislatini ko'rdim-da sizda. Mana gaplaringizni u tadbirda olganimni, bu bilimim asoslangan bu kitob o'qiganimni, tadbir qilganimdagi xulosalarimni aytib berasiz. Bu ham bir muhim narsa ekan. Mana bugun nima ko'p haqiqatda kurslar ham ko'p, darslar ham ko'p. Yaqinda mana kimdir o'zimizga kelib yuradigan akamiz bir yaxshi dizayn qilib ijtimoiy tarmoqqa joylabdilar. Ya'ni
bilim olish bilan unga amal qilish undan boshqa narsa. Ya'ni bilim olgan oldi degani uni amal qildi degani emas. Uni alohida o'zini qiladigan odam bor degan narsani tushuntirib berganlar-da rasmda. Ya'ni bilimni olishimiz mumkin ekan, lekin uni to'plab-to'plab amal qilmasak haligi anaqani qo'yib qo'yganlar, suv chiqadigan bu yerda anaqasi bor. Bu yerdan tosh chiqib ketyapti, lekin bu yerdan chiqmayapti. Ya'ni amal qilmayapti degan. Shu narsani men bugun ko'rsatuvni mana xulosasini o'zim yo'g'an insaytlardan ko'p fikrlar oldik. O'shalardan eng asosiylaridan biri o'sha olgan bilimini o'zini o'sha sohasidan, biznesidan, o'zini hayotiy yo'nalishidan tatbiq qila olish va o'shani qilib baraka topgan inson sifatida sizni o'zim uchun kashf qildim ustoz. Juda ham bir qiziqarli, manfaatli suhbat bo'ldi. Yaxshi suhbat bo'ldi. Men ko'nglim qoniqadigan, chunki har bir insondan nimadir o'rgansak bo'ladi. Ko'pincha faqat ko'rsatuvlarni boshlaganda faqat haligi Toshkentda tanilgan 10-15 ta odam emas, viloyatlardan ham tajriba noldan ko'tarilgan insonlarni chaqiringlar deydigan ko'p kommentlar bo'lardi. Men haqiqatan ham men tajribangiz bir kamida 15 yil, 20 yil biznesda bo'lsa kerak. Men kichkinalikdan ota-onani, oilani yonida tijoratda o'sganmandingiz. Bu ham aslida tajriba, lekin oxirgi 6-7 yilda mana shunaqa sekin o'zini ustida ishlab ancha kengga yetgan tadbirkorlarimiz ko'payayotgani bizni xursand qiladi. Vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Tajriba bilan bo'lishganingiz uchun rahmat. Hurmatli do'stlar, hurmatli muxlislar, sizlarga ham bir biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Efir yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosinglar. Yoqmagan bo'lsa bexijolat dislike tugmasini bosinglar. Kommentariyada nima yoqdi, nima yoqmadi, nima fikrga qo'shilasiz, nima fikrga qo'shilmaysiz. Bobur akamga bo'ladigan har qanday savollar, insightlar, tavsiyalar, kommentariyalarni qancha ko'p yozsanglar shuncha yaxshi bo'ladi. O'zingiz ko'ngliz to'ldimi? Muxlislarimizga oxirgi tilaklaringiz, fikrlaringiz. Marhamat. Ustoz, avvalo bu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Iliq fikrlaringiz uchun ham rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, so'nggi so'z nima deymiz? Ilm olishda charchamaslik kerak. Ya'ni hozirgi kunda shunaqa narsa bo'lib ketdi, tadbirkorlarni ilmdan anchagina uzoqlashtirib qo'yadigan ba'zi kontentlar paydo bo'ldi. Ya'ni qanchalar biznesni ilm bilan qilsangiz, shuncha yaxshi. Hozir 20 yillik tajribaga suyanadigan davr emas. Bitta odamdan bo'lsa ham ilmni o'rganib, biznesingizda qo'llaganingiz o'zingiz uchun yaxshi. Ya'ni shu joyda bir fikr bildirib ketsam, shunaqangi bir hozir tushunchalar bor. Biznesni kim o'rgatish kerak? Amaliyotchi o'rgatish kerakmi yoki o'qituvchi o'rgatish kerakmi? Hali o'zi amal qilmagan bo'lsa ham degan bir savol bo'ldi. Yaqinda bir intervyuda shunga javob bergan edim. Shunga bir fikr bildirib ketsam. O'zi har bitta fanda ikki qismi bo'ladi, ikki xil. Bittasi nazariy qismi va amaliy qismi bo'ladi. Nazariy qismini ham o'qituvchi o'rgatadi. Ba'zi nazariyalarni amaliyotchilar o'rgata olmaydi. Ba'zi nazariyalarni amaliyotchilar o'rgata olmaydi va kuchlik o'qituvchilar bo'ladi. Bu hattoki bizdan ko'ra 50 yil oldinda bo'lgan, 100 yil oldinda bo'lgan Amerika, Yevropalarda ham bor. Ya'ni biznesda ham o'zi biznes qilmagan, lekin kuchli biznes konsultantlar bor. O'zbekistonni o'zidan misol qiladigan bo'lsak, masalan Murod aka Nazarov gaplarini men eshitganman o'zlaridan. Bizi Murod Buildings bo'lishiga sabab Ulug'bek Hoja Ahmedov degan gaplarni eshitganlar. Ya'ni Ulug'bek aka olib qarasak, biznes konsultant asosan ustozimiz. Ya'ni bu narsa bor. Dunyo bozorida ham, dunyo holatida ham bor narsa. Amaliyotchi ham o'zini o'rgatadigan narsasi bor. Nazariyachi ham o'zini o'rgatadigan narsasi bor. Tavsiya shuki, bilimdan qochish kerak emas. O'sha bitta bilimga sarflangan qanchadir pul biznesda o'zini oqlab ketadi. Shuning uchun ham umumiy qisqa qilib aytganda, bilimni olish kerak. Katta ham zo'r narsani aytdi, mana ustozlarimizdan ko'p nima qilamiz. Mana yozgi 25 ga kirganmiz, o'zimiz shu paytgacha bir xulosalarni ustozdan eshitamiz. Ko'p odam eshitamiz. Endi hozircha shuni xulosa qildimki, odam agar halol haromni ajratib, shu taqvosida bo'lib, Alloh chizib bergan chiziqlardan chiqmasdan yursa ham bir qanaqadir muammoga duch kelsa, bu o'yladimki, faqat shu ilmsizlik, bilimsizlik orqasidan. Lekin ilmi bo'lsa yo boshqa bo'lsa, bu tomondan yaxshi bo'lmasa, unda ham bir qanaqa bir muammoga duch kelar ekan degan xulosadan oldim. Ya'ni
bugün kunda o'sha mana o'zimiz ham kompaniyamiz Infactor loyihasi kengaygan sari o'zimiz ham mana harakat qilyapmizki, qancha o'sgan sari biz ham bilim jihatdan shuncha o'sishimiz kerak. Ya'ni loyiha o'ssa-yu siz o'sha belgilangan mas'uliyatni olib keta olmasangiz, bu ham bir qanaqadir kompaniyani to'xtatadigan bir omil bo'lib qolar ekan degan bir xulosalarni qildik. Haqiqatda ham muxlislarimizga ham biz uchun yaxshi insaytni ko'rsatib bo'ldi. Harakat qiling. Rahmat. Sizlarga. Salomat bo'ling, Bobur aka. Kelganingiz uchun jondan vaqt ajratib, samimiy tilaklar, fikrlar, tajriba bo'lishingiz uchun rahmat. Hurmatli do'stlar, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik. Rahmat. Birinchi qadam shu bor kompaniyani bor mijoz bazasini tahlil qildimda juda ham qiziq desa bo'ladi-yu, bu yaxshi emas xulosaga keldim. 75% shu kompaniyani mijozlari atigi 2.5% foyda pul olib keladi. Olib kelgan o'sha payt. Dex kompaniyasi 10 yillik kompaniyada o'zi vaqti 3000 dan ortiq klienti bor edi, o'zining klientskiy bazasi bor edi. Ichki korporativ muhiti juda ham kuchli. Haqiqatan ham men mijozlarga nisbatan muomalasi, munosabati yaxshi qo'yilgan, harakat qilingan bo'lgan, ammo shu vaqtga kelib kompaniya stagnatsiyaga tushib qolgan. Bir xil polkada tushib qolgan, o'sish to'xtagan. Dealerligi 3000 tadan nomer beradigan bo'ldi. Lekin shartimiz bor, dealer o'zini hisobidan 3 ga 6 ga otdi bannerda hamma nomerlar yozib chiqardi, yoshira olmasdi. Eng katta bozorlarga qo'yib tashladi. Butun mana shu endi bu savdo bir kunda bo'lgan narsa emas, bu yarim yil ichida bo'layotgan narsa-ku, lekin oxir-oqibat shu 2009-yil boshida agar Beeline'da 6 ta region bo'lsa, 6 ta regiondan 3 tasi lider edi. Faqat bizning region lider qoldi. Qolganlar tushib ketdi. O'sha iqtiroz hisobida. Operatsion menejment hamma kompaniyada ham o'zining vaqti bo'ladi-da.